Hoş gelirsiniz. Hani bu vazgeçenleri ya kasıyla ustalarmış şu canlar. Kasıyla ustalarmış şu. Tamam da ustalarmış şu canlar. Ha, evet, evet. Ustozlar, sizni ko'rib turgan ustozlar, qabul qilinglar barcha qarzinglar sizlar uchun. Bayramingiz muborak bo'lsin. Bugun mana shu sahnada, mana sizlarni yaxshi ko'raman. Bugun mana shu sahnada bolajonlarimiz tomonidan tashkil etilgan badiiy chiqishlar, qo'shiqlar, she'rlar ijro etiladi. So'zni ochib berish uchun bugungi badiiy kechamizni ochib berish maqsadida Yuksalish Litrlik Akademiyasi asoschisi do'stimiz Muhammad Ali Shohbulovni lutfan taklif etamiz. Hamma narsani boshlagansiz, bu yerda ham inshaalloh o'zingiz birinchi bo'lib boshlab berasiz. Ovozim yaxshi ishlayapti. Avvalambor hammaga hurmatli ustozlar, xush kelibsizlar. Hurmatli ota-onalar hamda bizni jajji Shirintoy bolajonlarimiz. Bugungi bizlar bayram hammamizga muborak bo'lsin. Men so'zimni hazratlar shanoyi bobomizga gaplar bilan boshlamoqchiman. Agar shogird Shayxul Islom agar hozirdir, agar ustoz rozi bo'lsa, Tangri rozidir dedilar. Inshaalloh ochilganimizga hali bir oy ham bo'lmadi. Lekin o'zimizni quvontiradigan natijalar bo'lyapti. Bolalardagi unga nisbatan chanqoqlikni, odobni, tarbiyani ko'rib ko'zimiz quvonadi. Inshaalloh ko'pchilik ota-onalarni rozi qilyapmiz degan umiddamiz. Har qanday ish boshlanar ekan, boshida kamchiliklar bo'lgan bo'lishi mumkin. Ehtimol hozir ham kamchiliklar bo'lgan bo'lishi mumkin. Rahmat, mana shunaqa joy bor edi. Lekin biz qo'ldan kelguncha jamoamiz bilan harakat qilyapmiz, har kunimiz kechagidan yaxshi bo'lishiga. Jamoamiz o'z oldiga har kuni bir savol yuksalish maktabini dunyodagi eng zo'r maktab qilish uchun nima qilamiz? Bugun uni qanday rivojlantiramiz? Nima qilsak kechagidan yaxshiroq bo'lamiz? Nima qilsak ertangimiz bugundan yaxshiroq bo'ladi? Jamoamizning har bir a'zosi har kuni men yuksalishni yanada rivojlantirish uchun nima qilaman degan savol beradi. Va bu juda quvontiradigan narsa. Chunki inson bir hech qachon bir buyuk ishni qila olmaydi yakka holatda. Albatta har bir buyuk ishni orqasida katta bir jamoa bor. Shunday jamoalar bo'lganlaringiz uchun ustozlar sizlarga rahmat aytaman. Chuqur ta'zimdamiz. Rahmat. Harun Ar-Rashidni o'g'li men podshoning o'g'liman deb ustoziga sal erkalik qiladi. Ustozining oti Asbob bo'lgan. Keyin Harun Ar-Rashid oldiga keladi. Shu o'g'lingiz sal podshoning o'g'liman deb o'ziga yuqori baho berib ba'zan qilingan berilgan vazifalar qilmayapti, erkalik qilyapti deganda ikkalasi bir tadbir qiladi. Ko'pchilik eshitgan takroran joyi bo'lgan uchun aytib ketyapman. Ya'ni bir kuni ustozi dars berib turgan payti kimsan podshoning o'zi Harun Ar-Rashid kirib keladi. Darsni bo'lib kirib keladi. Shu paytda Asmoiy podshoni bir saki bilan siylab meni darsimni nimaga buzasan, nima haqqing bor darsni kirishga, bor chiqib ketgin deb qattiq takki berib urushib beradi. Podsho ming bor uzr so'rab chiqib ketadi. Hali bola kimsan ishonib turgan darsi podshoni ayib o'tirmaganini ko'rib ustoziga boshqacha bir hurmat itoat bilan keyin muomala qilib boshlaydi. O'zlari kelishib olishgan bo'ladiki farzand tarbiyasi qanday bir go'zal berilganki ustozni manzili o'zi aslida podshohlardan ko'proq. Har xil kasb bo'lishi mumkin. Hamma o'zini kasbidan kelib chiqib jamiyat rivoji uchun hissa qo'shadi. Lekin kim nima desa desin, istalgan kasbni oling, hech qaysi sharaf jihatdan ustozlikka, o'qituvchilikka yetib kelmaydi. Qolganlar xafa bo'lmasin. Kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, sizni ustozingiz bo'lgan qachondir. Hamma o'sha ustozga ta'zim qiladi, hamma o'sha ustozga tobe bo'ladi. O'shaning uchun mana shunday ustozlik darajasini Alloh taolo hammaga ham beravermaydi ekan. Hadis borki, ma'nosini aytaman. Kim bir yaxshi narsani insonlarga o'rgatish yo'lida xizmat qiladigan bo'lsa, Alloh taolo nima yaratgan bo'lsa, hamma narsa, ya'ni mahluqotlarning hammasi, yer osmondagi hamma narsalar, hatto dengizdagi baliqlar ham o'sha insonni haqqiga istig'for aytib duo qiladi.
tushunyapsizmi, 18 ming olam, milliard milliard trillion narsalar siz uchun har soniyada tasbih aytib turgan boshqa qaysi kasb? O'shaning uchun bu ulug' kasb, bu sharafli kasb egalariga butun umr ta'zimda bo'lamiz. Biz ustozlarni yilda bir marta e'zozlamaymiz. Ustozlar jamoamizdagilar juda ham yaxshi biladi. Har kuni e'zozda, har kuni hurmatimizdan. Salish jamoasida hozir maktabini o'zida, ya'ni bizni maktabda va qolgan xona va filialida 200 ga yaqin ustozlar ishlashadi. Va biz kim agar maktabga kelgan bo'lsa, bizni eng yaxshi ko'radigan bir xonamiz bor, oshxona. Ustozlarimiz chetdan bitta o'rni turingizlar. Bu kishilarga alohida qarshi chaqirib qo'yamiz. Nima? Rahmat. Xo'p. Kattakon rahmat. Hali bo'sh qop tik turmaydi dedi-yu. Bu ustozlarimiz bizga eng shirin ovqatlarni qo'llaridan ko'rmasin qilib berishadi. Nima ustozlarda hozir e'tiboringizni qaratyapman. Nomimizni yonimizni ko'rgan bo'lsa, bilgan bo'lsa biladiki, biz bu oshpazlarimiz, ustozlarimizni doim ustoz deb murojaat qilamiz. Tushunyapsizmi? Bizda qorovul, bizda farrosh, bizda oshpaz degan kasb yoki lavozim yoki murojaat qilinadigan narsa yo'q. Biz hammaga jamoa, hozir 75 ta odam ishlayapti, bütün filiallarda 200 odam ishlayotgan bo'lsa, yuksalish jamoasining ichidagi har bitta inson biz uchun ustoz. Biz hech qachon ishchi degan so'zni ishlatmaymiz. Har doim ustoz deb murojaat qilamiz, chunki hamma o'zini sohasi. Nimadir foydali ish qilyaptimi, demak u jamiyatga ustozlik qilyapti. Ota-onalarning fikri bilan inshaalloh qaysidir bir ota-ona fikri, taklifi yoki shikoyati bo'ladigan bo'lsa, bemalol chiqib bildirish mumkin. Lekin bir ichida ustozlarimiz va jamoamizni xizmat bazasiga ular eshityapmiz va bu bizga yana ham kuch beradi. Alloh nasib qilsa kelajakda yuksalish maktablarini O'zbekistonda inshaalloh har bitta tumanlarida, kelajakda boshqa davlatlarda ham ochib butun dunyo bir maktablar tizimini yaratamiz inshaalloh. Farzand tarbiyasi bu ulug' narsa. Men so'zimni oxirini ayni meros haqida tugataman. Ya'ni biz nimaga ham tarbiya bilan, ta'lim bilan birgalikda tarbiyaga urg'u beramiz. Bir inson aytadi, men Abdulmalik ibn Marvonning o'g'li Sulaymonni farzandlariga juda katta boylik qoldirganini ko'rdim. Hamma o'yladi, 7 avlodi ham yeb tugata olmasa kerak bu boyliklarni. Lekin men o'sha farzandlarimni biri ko'chada tilanchilik qilib turganini ham ko'rganman. Oradan yillar o'tib. Undan keyin Umar ibn Abdulaziz, Umar Odil, 2-chi Umar o'tirganlar va u vafot etayotganda farzandlariga sariq chaqim qoldirdi. Odamlar Umar bolalarini qiynab qo'ydi, endi qanday yashashadi deb o'yladi. Lekin ayni o'sha bolalarni yillar o'tib katta-katta karvon saroylar, maktablar, masjidlar, yo'llar ko'p qoldirganini ko'rdim. Ota-ona farzandiga qoldirish mumkin bo'lgan eng katta meros, eng katta boylik bu go'zal tarbiya, kasb-hunar va ilm bo'lar ekan. Biz inshaalloh mana shu uchalasini harakat qilamiz. Umuman yuksalish jamoasini bir a'zosi sifatida, bir xizmatchisi sifatida barchangizga rahmat aytaman. Mana shu loyihamizni qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun. Biznesda stakeholder va stockholder degan ikkita tushuncha bor. Stockholder bu hissador, stakeholder o'sha yo'nalish, faoliyat ta'sir qiladigan qanday. Masalan, bir bo'lsa, undan chiqadigan tutdan shu qishloqda biror bir hayvoni yoki otimi zarar ko'radigan bo'lsa, o'sha ot ham qarorlar qabul qilinishda inobatga olinish kerak bo'lgan stakeholder bo'ladi. Ya'ni stakeholder tushunchasi biror bir faoliyat har qanday o'sha faoliyat yoki qilayotgan qarorlarni ta'siriga ega va ularni fikri inobatga olinishi kerak hisoblanadi. Ya'ni bizda stockholderlar bor, stakeholderlar bor va bizni mana shu loyihamizni qo'llab-quvvatlab har qanday inson biz uchun qadrli va sizlarning fikrlaringizga qarab inshaalloh kelajakda yana ham kuchayamiz. Umuman bugungi kun uchun hammaga rahmat. Orqada 50 ga yaqin bolalar
hayajon bilan chiqishlarini kutib turishdi. Uzoq vaqt tayyorlanishdi. Uxlamasdan tayyorlanishgan, hayajonlanishgan. Va bugun bo'da chiqqanda ba'zi bir kamchiliklarga, juziy xatolarga yo'l qo'yadigan bo'lsa, buni to'g'ri tushuning demoqchi. Bular professionallar emas, hozircha. Lekin men ishonaman, ular aks samimiylik professionallar istiyorlar. Bu mabarishi orqada turgan jamoa, uzoq hamdir. Bu jamoa hammasiga bitta guldiroz qarsaklaringiz bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Allah salam. Xo'p. Bir o'zbek kitobxonlarini qalbini tub-tubigacha yetib borgan kitob bor. Savdogarlar ustozi degan. Eshitganlar bormi shu kitob haqida? Qo'l ko'taramiz. Bizning maktabimizda bolalar bu kitobni o'qib chiqishgan. Liderlar akademiyasi juda ham hurmat shacha qiziqish bilan o'qib chiqishgan va biz bolalarga va'da bergandik. Men 7-sinf, 8-sinf kirganimda va'da berganman bolalarga. Shu kitobni muallifi ustozni bir kuni ko'rishtiramiz deb. Shu ustozimiz kelgan. Guldiroz qarsaklaringiz bilan. Ustoz. Ahad Quli Xolmuhammad o'g'li akamiz bu Xo'p. Bu kitobni o'qiganlar bormi? Qo'l ko'taramiz. Endi o'qimaganlar qo'l ko'taramiz. O'qimaganlar, o'qiganlar uchun bitta qarsak chalib qo'yamiz endi. Xo'p. Yana akamni eng yaqin do'stlardan bo'lishi. Bitta litseyda o'qiganmiz Baxmalda. Va bu kitobni yozilish tarixini sizga ko'rsatib turaylik. Toshkent davlat yuridik universitetida dars berardi. 2017 yillar. Va bolalar ko'p qiziqib, ustoz o'zimiz ustimizda ishlashimiz uchun ba'zilar biznesga o'tardi. Bir foydali kitob tavsiya qiling, iltimos deyishadi. Va u paytda o'zbek tilida yozilgan kitoblar bo'lib ham biznesga oid, tadbirkorlikka oid juda kam edi, hatto yo'q edi. Ya'ni bizning milliy mentalitetimiz to'g'ri keladigan. Va men noilojlikdan Bodo Sheferlarni kitobini tavsiya qilardim va ichimda doim bir og'riq bo'lardi. Ya'ni ularning kitoblarini men o'qib chiqqanman. Ba'zi bir joylari umuman bizni qarashlarimiz qadriyatlarimiz teskari. O'shalardan ta'sirlanib o'qiyotgan inson noto'g'ri tushunchaga ega bo'lib o'zgarib qolsa-chi deb doim siqilardim. Va bir kuni akamiz oldiga bordimda aytdim. Aka dedim. Bu akamiz jahon tillarini o'rgan, universitetini tilidan juda kuchli mutaxassis. Va akamizga aytdim, u boshqa bir Renesansmi nomi? Renesans degan bir import kompaniyada rahbarlik qilardi. Ya'ni jahon tillar jurnalistikani bitirgan, UZAda bitta bo'limda 3 yil rahbar bo'lib ishlagan odam birdaniga biznesga o'tib ketib, import bilan shug'ullanyapti va men borib aytdimki, aka dedim. Ertaga hammamiz vafot qilamiz. Va Alloh taoloning oldiga borganimizda har bir inson kasbidan so'raladi. Sizga mabodo Xudoy taolo, ey bandam, shu jahon tillariga nechta odam topshirgan bo'lsa, qanchasi to'kilib, yiqilib, bitta sen kirding shularning orasida, 4 yil o'qiding, shu yaxshigina joyda bir 3 yil rahbar bo'lib ishlading. Senga men farosat berdim, men senga ilm berdim, sen qalamingni boshqalardan o'tkir qilib qo'ydim. Sen shu kasbda nima qilding? Ummatga, jamiyatga nima hissa qo'shding deb so'rab qolsa, nima deb javob berasiz? O'zingiz bu yerda biznes yuribsiz. Aka qo'rqib ketdi, ko'zlari katta-katta bo'lib ketdi, o'ylanib qoldi, to'g'ri aytasan dedi. Keyin men aytdim, yuridikda bolalar shunday qilardi. Biznesga tadbirkorlikka oid kitoblar tavsiya qiling. Men noilaj qayerdagi qalang qasanglar kitobini tavsiya qilyapman. Ular undan bizga to'g'ri kelmaydi. Mayli desangiz, bir taklif bor, akajon, bir kitob yozing. Abdurrahman ibn Avf hazratlari, Usmon ibn Affon roziyallohu anhumolar yoki Abdulloh ibn Muborak, Hoji Ahrivali, Imom Azam rahmatullohi alayhilar haqida bir yaxshi kitob bo'lsa-ki, ular ham ilmda, ham biznesda eng lider bo'lgan, muvaffaqiyatli insonlar bo'lgan. Ularni qanaqadir qoidalari bo'lsa kerak, bizga tushadigan, bizning mentalitetimizga tushadigan. Deganimdan keyin Allohim mana shu so'zni ta'sirli qilib akamiz ichiga o't tushib kechalari uxlamasdan, uxlasa ham men bilaman bu og'riqlarni ertalab soat 3 da turib tahajjudlarni o'qib mana shu kitobni betahorat yozmagan. Har kuni ertalab soat 3 dan 7 gacha izlanib o'zbek, ingliz, rus, nemis, arab, fors tillarida izlanib
Şu mucizgina kitobni yozgan, lekin Alloh bir barakali qildi. Va men bugun e'lon qilmoqchiman. Akamni ruxsatisiz. Bugun o'sha savdogarlar ustozi deya hammaga tanilgan Abdulloh ibn Muborak hazratlarini kitobda ustozi bor edi. Ismi nima edi? Ustozlarini biznesda Imom Azam rahmatullohi alayh. U kishi ham juda katta tadbirkor bo'lgan. Ayni O'zbekiston haqida ochilish kuni menga aytib qoldi. Ochilishimiz 5-sentyabr bo'lgan bo'lsa, men u avgustdan yo iyuldan beri ko'chaga chiqqanim yo'q. Uyda turib faqat kitob yozyapman. O'sha bugun shu tugatib senga xushxabar birinchilardan bo'lib aytay dedim. U kishining ustozi Imom Azam hazratlari haqida Benazir Imom yoxud Benazir Imom, yo, Imom Azam yoxud Benazir Imom. Ha, bo'ldi. Men aytdim. Tengsiz Imom yoxud muvaffaqiyat kalitiga o'xshagan bir nomni o'ylab turganim, keyin shuni Benazir qilsangiz bo'lmaydimi dedim. Imom Azam yoxud Benazir Imom degan kitob tayyor bo'ldi, ya'ni ochilish kuni menga e'lon qilishgandi. Buni hali ommaga e'lon qilmay turgandik. Men ayni mana 1-oktyabr ustozlar kuniga e'lon qo'ymoqchiman. Inshaalloh yaqinda chiqadi. Shu insonni ijodini inshaalloh duo qilib qo'llab-quvvatlab turamiz. Sizga rahmat. Siz bor edingiz. Alloh sizga so'z sizga rahmat. Qo'y mana. Assalomu alaykum, qadrli ustozlar, qadrli mehmonlar, qadrli ustozlar. Hammalaringizni bugungi bayram bilan chin dildan tabriklayman. Muhammad Aliga shu alohida minnatdorchilik bildiraman. Ataylab shu bizni huzur qilib shu yoqqa chaqiribdi. Keyin Yuksalish liderlar akademiyasi va Yuksalish liderlar akademiyasining maktablari hammani maktabni, keyin o'quv markazlarining faollarini ham alohida tabriklayman bayram bilan. Hammalariga shu millat uchun, xalq uchun qilayotgan xizmatlarida kuch-quvvat tilayman. Endi Muhammad Ali bizni oshirib ozgina maqtavardi. Aslida unday emas. Endi shu yerda turib bir gap esimga tushib qoldi. Bilan bir nima qiluvdim? O'shalar Muhammad Ali'ning Development Group degan nimasi bo'lardi? Biznes klubi bo'lardi. O'sha yerda har yakshanba o'qib gapirib berardik. O'shanda Abdulloh ibn Muborak hazrat haqida bir berganimda Muhammad Ali shu esingda bo'lsa aytdiki, juda yaxshi gapirdingiz. Katta-katta joylarda sizga so'z beraman deb aytdi. Shu niyati ham amalga oshib, ko'p joylarda bizga so'z berdi. Qo'ldan kelguncha shu insonlar bilan muloqot, ularning fikrini eshitishga, bizning kitoblarimizni o'qib turib fikr bildirishlariga shu Muhammad Ali sabab erishdik, Xudoga shukr. Endi Abdulloh ibn Muborak hazratlari shu qadar buyuk inson bo'lganki, do'stlari, o'zining eng buyuk muhaddislari hammalari aytishganki, bu kishi hadis sharif rivoyat qilishda muhaddislarni Amirul Mu'minin bo'ladi degan va Qorno Rashid hazrat ham bu kishi Amirul Mu'minin deb tanagan. Abdulloh ibn Muborak hazratining zamonidagi buyuklar aytganki, u kishi rivoyat qilmagan hadis sharifni olishdan ehtiyot bo'lishimiz kerak degan. Tijorat ilmi ham shu qadar buyuk bo'lganki, hozir u kishining tijoratini o'rganib turibdi. Xudoga shukr, mana biz ham o'rganyapmiz. Shu kishi mana boya Muhammad Ali aytib qoldi, Imom Azam hazrat haqida kitob. Undan tashqari shu Savdogar ustozi kitobini ikkinchi qismi ham tayyor bo'lgan. Yaqinda shu e'tiborlaringizni Xudo xolasa. Shu ikkinchi qismida kelgan shu ustozlari sharafiga bag'ishlangan bir hikoya bor. O'shani hozir aytib bermoqchiman. Abdulloh ibn Muborak hazratlarini bir majlisda iltimos qilib chaqirishib, u kishidan suhbat eshitishadi, savollar berishadi. Shunda talabalardan bir jamoasi Abdulloh ibn Muborak hazratlariga: "Hazrat, agar sizga umringizdan bir kun qoldi degan xabar kelsa, siz shu bir kunda nima qilardingiz?" deb savol beradi. Shunda Abdulloh ibn Muborak hazrat aytadiki, "Shu savollaringizga javob bersizlar ham bersin da keyin men javob beray" deb taklif bildiradi. Bu yerda o'tirganlar birin-ketin ayta boshlaydi. Ota-ona zikr qilardim, qarzlarim to'lardim, vasiyat qilardim, namoz o'qirdim, boshqa. Keyin u kishi aytadiki,
Keyin u kishi aytadiki, yaxshi javob berdilaringiz deydi. Namoz o'zlaringiz uchun bo'ladi. Zikr ham o'zingiz uchun, vasiyat farzandlaringiz uchun bo'ladi deydi. Menga agar umringdan bir kun qoldi degan xabar kelsa, o'sha bir kunda deydi, insonlarga faqat yaxshiliklarni, xayrlarni o'rgatardim deydi. Faqat yaxshiliklarni o'rgatardim. Chunki bizning bugungi kunimizda bizdan oldingi ustozlarimizning cheksiz o'rni bor. Ular bizga yaxshiliklarni o'rgatgani uchun shu yaxshiliklarda yashab yuribmiz deydi. Men ham shu kunda faqat yaxshiliklarni o'rgatardim. Agar odamlarga halolni o'rgatsam, yaxshi yashashni, to'g'ri yashashni o'rgatsam, tijoratni o'rgatsam va insonlar shu o'rgatgan narsalarimdan foyda topsa, ularga shunday sherik bo'lib, ularning foydasida meni ham ulushim bo'ladi deydi u kishi. Ustozlarga sharaf bergan. Shuning uchun bu yerda o'tirgan ustozlar yaxshi ko'ramiz. Biz ham ustozlarimiz bor. Hammalarni hurmat qilib yaxshi ko'ramiz. Boy Muhammad ali aytgandek, ustozlarimiz aynan shu 1-oktyabr emas, har doim hurmat izzatlarini qilamiz. Endi shu yerda bir donishmand kishining oldiga borishibdi-da, donishmanddan so'rashibdi. Mana bizning xalqimizda shunday gap bor. Ustoz otangdan ulug' deyishadi. Shuni sababini tushuntirib bersangiz deganda, donishmand kishi aytgan ekanki, o'tiringlar. Hammasini o'tkizgandan keyin aytgan ekanki, bolani taomlanishda tanlovi bo'lmaydi. Yosh bolachani ovqat yeyishda tanlovi bo'lmaydi. Unga halol ovqat beryaptimi, toza ovqat beryaptimi, pokiza ovqat beryaptimi, yo tanasiga foydalimi, zararlimi uni o'zi hal qila olmaydi. Ota-onasi shu ovqatni beradi deydi. Ilm ham xuddi shunday, bolani o'zini tanlovi yo'q deydi. U hamma o'qigan narsasini miyasiga qabul qilib, qalbiga joylab ketaveradi deydi. Ammo yoshi ulg'ayganda yaxshi ovqatlarni tanlab yeyish, tanasiga foydali bo'lgan taomlarni iste'mol qilishni o'rganadi deydi. Ammo qaysi ilm to'g'ri bo'ldi-yu, qaysi noto'g'ri bo'ldi? Qaysi ilm bilan jamiyatga foyda keltiradi-yu, qaysi ilmi bilan o'zini rasvo qiladi bilmaydi deydi. Uni ustozsiz aniqlab ola olmaydi deydi. Shuning uchun ustoz bolaning ruhiyatini tarbiyalab, uni kamolga yetkizgani uchun otadan ulug' deymiz deydi. Shuning uchun shu yerda o'tirgan ustozlar shu farzandlarini to'g'ri, noto'g'ri ishlarini bilib, ularni to'g'ri yo'lga solib turgani uchun ota-onalar xafa bo'lmasin, ota-onadan ustun bo'ladi. Va ustozlarga shu xizmatlari uchun katta rahmat aytamiz. Yana bir jihat bor. Ular bilan ustozlar bo'lmasa deydi, xabarlarda odamlar halok bo'lib ketardi deydi. Chunki to'g'ri noto'g'ri bormasdan jamiyat tanazzulga yuzlandi deydi. Shu yerda Ertug'rul serialini ko'rganmi? Ko'rganlar qo'l ko'tarsin. Ko'pchilik ekan. Ko'rmaganlar qo'l ko'tarsin-chi? Tavsiya qilaman ko'rishni. O'sha Ertug'rul hazratlarini keksayib qolgan chog'larida o'g'li Usmon hazratga nasihati bor. O'sha nasihatda aytadiki, "Ey o'g'lim Usmon, agar deydi, ustozingni rayiga qarshi chiqsang, ustozing behurmat qiladigan bo'lsang, men sendan hech qachon rozi emasman" deydi. Ustozga sharaf berib shunday degan. Agar ustozingning yo'lidan chiqsang, men sendan rozi emasman degan Ertug'rul hazratlar. Yana bir kichkina ma'lumot aytib, biz ta'lim tizimimizga qiziq-qiziq ishlar kirib qolgan. Xudoga shukr, mana Muhammad Ali, keyin mana boshqa ta'lim tizimida ishlayotganlar o'zimiz ta'lim tizimimizdagi yaxshi tizimlarni yo'lga qo'yapti. Xudoga shukr. Ota-onalar singib qolgan bir narsa bor. Lekin g'arb o'sha narsani sharhdan o'rgangani hozir rivojlanib yotibdi. Agar farzand fizikadan 5 baho olib, matematikadan 2 baho oladigan bo'lsa, g'arbda o'sha fizikaga zo'r berib, bu olim bo'ladi, fizik bo'ladi deb turib, faqat fizikaga o'qitishadi. Lekin bizda mustamlakadan keyin ota-onalar kallasiga singib qoldi. Agar maktabda matematikadan, mana fizikadan 5 bob 5 olib, agar matematikadan 2 oladigan bo'lsa, o'qituvchiga borib, shu fizikani, matematikani ko'tarib harakat qiladi. Bolani o'zini iqtidorini yo'qqa chiqarib qo'yadi. Yoki adabiyotdan yaxshi baho olgan bola, aytaylik, kimyodan yaxshi baho ola olmagan bo'lsa, balki yozuvchi bo'lar. Balki izlanuvchi bo'lar. Ana shu narsani mana Muhammad Ali baraka topsin, masini fikrini o'zgartirib kelyapti Xudoga. Shuning uchun mabodo farzandingiz, mana ota-onalar, hurmatli ota-onalar, qaysi fanda ustun bo'ladigan bo'lsa, ustozga qo'yib bering. Chunki Abdulloh ibn Muborak hazratlaridan so'rashganda, inson kuchli tomonini o'zi topa oladimi desa, yo'q degan kishi. Rum mamlakatlari o'sha payt Vizantiya, hozirgi Turkiyaga to'g'ri keladi, Istanbul.
o'sha yerda biz ko'rganmizki degan insonlar o'zining kuchli tomonini topish uchun harakat qiladi degan. Agar bir inson, bir yigit, yosh yigit yo yosh bola o'zining kuchli tomonini topish uchun butun umr harakat qilsa umrini uval qiladi degan. Biz aytamizki degan insonning kuchli tomonini topish uchun ota-onaning birinchi vazifasi tuzuk, durust ustozga berish. Ustoz shu bolaning kuchli tomonini topib, jamiyatda o'zidan iz qoldirishiga sabab bo'ladi. Va bolaning umri ham uval bo'lmaydi, buyuk-buyuk ishlarni qiladi deydi. Shuning uchun mana farzandlarni o'qituvchilarga ishonib topshirib, ularga ko'makchi bo'layotgan, ularga yordam berayotganlarga hammalariga alohida katta tashakkur bildiramiz. Ustozlari shu farzandlar uchun qilayotgan mehnatlarini qadrlab, yana ularga yordamchi bo'layotgan ota-onalarga ham, ustozlarning mehnatlariga ham hammasiga xursandmiz. Ayniqsa Muhammad Ali'ni shu mamlakat uchun qilayotgan ishlaridan alohida sevinchimiz bor. Bugun bizni taklif qilganingiz uchun katta rahmat. Bizni shu vaqtlaringizni ayamay eshitganlaringiz uchun sizlarga ham alohida tashakkur. Kelajak ishlaringizga hammalaringizga omad tilayman. Mana shu yerda o'tirganlar bizdan-da adabiyotga qiziqadiganlar bizdan-da yaxshi kitoblar yozib, millatni uyg'onishiga, insonlari yaxshi tomonga o'zgarishiga sababchi bo'ladi. Kimyodan, fizikadan yaxshi ixtirolar qilib, g'arb bilan bo'ylashsa, biz yana ham xursand bo'lamiz. Muhammad Ali ham maqsadiga bo'ladi. Katta rahmat, tashakkur. Bundan keyingi ishlaringizda Alloh rivojikor bersin. Davom etamiz. Badiiy qismimizni ochiq deb e'lon qilamiz va ketma-ketlik tarzda sahna ko'rinishlariga navbatni beramiz. Ilk sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan sahna ko'rinishimiz ustozlar hayotidan olib tayyorlandi. Ya'ni bolajonlarimiz ustozlar naqadar har kuni qiynalib, uxlamasdan ularga ta'lim tarbiya berayotganligini sezib mana shu holatni fantomima ko'rinishida sizlarning e'tiboringizga havola etadi. Qarsilar bilan kutib olamiz. Marhamat. So'nggi so'zlari va so'nggi so'roqlari ijro etadi yuksalish aktyorlari inshaalloh O'zbekistonda xalq artisti unvoniga ega bo'ladigan yigit-qizlarimiz qarsilar bilan kutib olamiz.
O'rtoqlik sinant. Biror mahbus bizning qamoqxonamizdan qochgan emas. Mana bu millatchiga biz kim ekanligimizni ko'rsatib qo'ying. Unga shunday dalillar topingki, aybdor ekanligiga o'zi ishonib qolsin. Tushunarlimi? Tushunarli. Ana millatchini olib keling. Soqchi. Bu
yaşıyordum. Ben kanı, ben kanı, masakçısı geldim, alteniz bas. Şüpheyle gülüm, ağrım kapar. Ты что, решил остаться в веках великим писателем, написавшим выдающиеся произведения? Ты посмотри на себя. Посмотри, как ты ничтожен и жалок перед лицом смерти. Олем хак. Мен хеч качан. Олмас адемитче. Интермагерман.
Илло узбек сиясы. Болмагай. А я считал тебя реалистом. Ну что за пафос? Ты хоть сам веришь в то, что говоришь? Біз біле тұрмыз кем. Милләтні ең ауыр тұрмақты хам. Китап, адамиат өмегей. Адамиат, абадиат. Жизнь прекрасна. Посмотри вокруг. Ведь твой труп даже не успеет сгнить, а тебя уже никто не вспомнит. Все, что написано тобой, запрещено. Тебя никто не будет читать. Ты навсегда останешься врагом народа. Хотя бы перед смертью посмотри правде в глаза. Я рад кельмин и родосы. Balkim bizni shu yerga yetaklab kelmish. Tuhmatlar o'z so'zini aytib, rostdan ham bizni unuttirishar. Kamtarona yozganlarimizni qidirib topib bo'lmay qolar. Naysulloh. Siz bizning jismimiznikini tuproqda loyga qo'yishga imkonlisiz. Bizni biz qilgan haqiqatni emas. Uni qancha bukmang, shuncha qayta qaddini tiklayverar. Nohan. Yoyinki, ularning o'g'il qizlari bo'lsin, yozganlarimizni o'qir, eslar. Bizning qalamga olgan haqiqat yashaydilar. Haqiqatimiz yashar ekan, biz yashaydiradirmiz. Biz g'aribning yozganlari qalblarni birlashtiracak. Bizni o'qib bitta bo'lsin. O'quvchi bor ekan. Biz o'lmaymiz. Biroz tarsaklaringiz bo'lsin. Abdulla Qodiriy hazratlari so'nggi so'zlari ijrosida esa Yuksalish maktabi o'quvchilari. Yana bir karra kattakon rahmat bolajonlarimizga. Qarsilar bilan olqishlab kuzatib qo'yamiz bolajonlar. Davom etamiz badiiy oqshomimiz, badiiy kechamizni va sahnamiz markaziga Yuksalish maktabi o'quvchilarini lutfan taklif etib olamiz. Hozir ularning ijrosida ketma-ketlik tarzida ajoyib she'rlarni tinglab guvohiga aylanamiz. Albatta qarsilar bilan qo'llab-quvvatlab tursanglar bolajonlarimiz hayajon ustida hayajon. Ayrim ota-onalar baqirishni ham boshladi. Bu ham yaxshi. Unutmam sizni.
Ajab baxtiyor va ta'zimda shubdor. Sizning sha'ningizga etmoqdaman bay. Ne odam bo'lardim qo'limda kitob, biror harf tanimay qolsaydi muloqot. Sizku alifbodan qomus kecha to, bar-bar sizni o'rgatgan ustoz. İlk bor siz ko'rsatgan turaqshon zuhro bu kun sherim ichra tashbihdir mumtoz. Siz o'sha yurakda yo'qolgan yog'du, oqibat quyoshdek socha olar nu. Buyuklar haqqiga qasam, yot gap bu sizdan boshlanadi asli tafakkur. Olamda ko'p eru muborak onlar, tabarruk zotlar ham gerçan ko'p eru. Sizga ilk rahmat aziz insonlar, munis muallimlar, sizga tashakkur. ادرس
учитель, какое прекрасное слово! Оно в нашей жизни свет и основа. Сияет для нас путеводный звездой, мир новых знаний ведет за собой. Учитель, какое высокое слово! Оно в нашей жизни и свет и основа. Наш старший товарищ, наш искренний друг, он ключ открывающий, кладезский наук. Thank you for caring and lots of other stuff, for all the things you gave me, I can't just say enough. Gulroz Karsagila bo'lsin. Sizlar uchun tayyorlab kelingan she'rlar ketma-ketligi mana shulardan iborat edi. Badiiy qismimizni esa davom ettiramiz va har doim bolajonlarni ko'rib tomosha qilib o'tiribsizlar. Oranglarda ham ota-onalar ichidan bormi, yuragida g'ayrat bor, bir gapiraman, rahmat aytaman degan yoki qandaydir talab yoki takliflar bo'lsa, tortinmasdan bemalol sahna markaziga taklif etaman. Kim chiqib ota-onalardan nimanidir gapirmoqchi? Akasiz hali erta, yoshli emas. Kim? Men kichkinamiz qo'lini ko'tardi. Aka, yetib, uylanish kerak uning uchun. Bolali bo'lish kerak, ota-ona bo'lish kerak, keyin chiqish kerak. Siz oxiridan boshlab olasiz hozir. Chiqishdan. Keling. Qarsilar bilan olqishlab turamiz. Yuragimizni bir olqishlaymiz. Adashmasam shu o'quvchilarimiz, onalari bo'lsa kerak, menimcha. Mikrofon bir ishlab, bir ishlab. Keling, assalomu alaykum va rahmatulloh. Ayyomlaringiz muborak bo'lsin, bayramlaringiz bilan. Farzandingiz tahsil oladi shu yerda. Nechinchi sinfda? 5-sinfda tahsil oladi. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, hurmatli ota-onalar. Bugun sizlar bilan farzandim 5-sinfda o'qiydi, Tokio sinfida. To'lagan Azizjon. Azgina hayajonlanyapman. Farzandimni berganimga 10 muddat bo'ldi. Bu maktabga men to'g'risini aytsam, juda ham xursandman. Chunki farzandimda juda ham katta o'zgarish bor. Kecha o'zi ham aytdi, oyim ham o'zgarganmanmi dedi. Voy bolam, juda ham o'zgargansan, desam, muhabbatlari uchun pul ketilmaydi. Sizlar mana shuncha o'zgarganinglar, sizlarni ota-onangizga 100% o'zgargan bo'lib ko'rinadi dedi. To'g'ri aytibdilar, san bolam 100% o'zgardingiz. Uyda muomala, tarbiya, o'zi tarbiyasi ham anaqa edi-yu, lekin umuman boshqa inson bo'lyapti. Farzand, sizlar kattakon rahmat ustozlar, berayotgan tarbiyangizga, bilimingizga, aziz ustozlarga judayam katta rahmat. Farzandimni ishonib, 100% ishonib topshirdim sizlarga, ikkilanmadim. Maniyat qilgan edim, farzandimni shunaqa maktablarda o'qitishga, qachondir menga orzu bo'lgan, shunaqa maktablarda o'qitish, farzandimni kelajagini, buyukligini ko'rish meni uchun orzu bo'lgan. Adasi ham juda katta rahmat izhor. Hammanglarni ishingizga rivoj, uyingizda tinchlik, xotirjamlik, eng muhimi sog'lik salomatlik tilayman. Bir o'ning mikrofoni. Kattakon rahmat. Bu samimiy izhorlar edi. Yana bormi? Ota-onalar ichida, onalar ichida. Kela qoling. Assalomu alaykum. Adashmasam ustoz bo'lib, ota-onalardan keling. Lutfan. Assalomu alaykum. Qadrli mehmonlar, ota-onalar, ustozlar birinchi navbatda. Bugun tabriklashga chiqishimdan maqsad, bu maktabda 3 farzandim ta'lim oladi. O'zi 4 farzandning ota-onasimiz, 3 farzandimiz yuqori sinflar bo'lmagani uchun 3 farzandimizni berdik. Berishdan maqsad birinchi o'rinda ta'lim tarbiyasi. O'zi hujjat topshirishdan avval kelganimizda tanishish uchun maktab bilan
o'sha dargohga kirishdan ustozlarni, o'sha joyda har bir tanimayman ko'pchiligini xodimlarini deb aytib qo'ya qolay. Mumkin bo'lsa ustozlardan tashqari yana xodimlari, o'sha joyda remont qilayotgan hatto o'sha insonlar ham assalomu alaykum deb kutib olishlari juda ham bizga boshqacha ta'sir qildi. Chunki ko'p joylarda bo'lganimizda o'zimizni o'zbekona o'sha birinchi boshlanadigan assalomu alaykum degan kalomi baribir juda insonda bir yaxshi uyg'otadi. O'shaning uchun juda xursand bo'ldik bu ta'lim dargohiga farzandlarimiz berganimizni. Haqiqatda ham avval onamiz aytganday farzandlarimizda o'zgarishlar juda katta. Hozir bir oy bo'lgan bo'lsa ham o'qish muddatini hali bir oy ham to'lmadi. Lekin farzandlarimizdagi quvonchi, o'sha ilmi, ta'lim tarbiyasi, odob axloqi o'zgarishlar juda ham katta. Buning uchun sizlarga minnatdorman. Chin ota-onalar, barcha ota-onalar nomidan sizlarga minnatdorchilik bildiraman. Ustozlarga, biriktirilgan koordinatorlarga, hamma-hammaga, Muhammadali Eshonqulovga, ota-onalaringizga sizlarga bergan tarbiyalar uchun katta rahmat. Bizi farzandlarimizga berayotgan tarbiyalaringiz, ilmingiz uchun juda ham minnatdormiz. Boshimiz yerga tekkuncha ta'zimdamiz. Har bir qilgan mehnatlaringizga, ilm yo'lida qilgan mashaqqatli mehnatlaringizga Alloh rozi bo'lsin. Minnatdorman. Hozir hayajonlanyapman, ko'p gapiraman. Rahmat sizlarga. Rahmat katta. Sog'-salomat bo'ling. Men hozir ko'zim tushib qoldi. Bu yerda yuksalishcha asoschisi Muhammad Aliyev ustozlar ham o'tirgan ekanlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Keling. Ustoz. Keling, senga. Ustoz. Hamman ustozim ustozi o'tirdi. Eng katta ustoz o'tiradi ichimizda. Assalomu alaykum. Ayollaringiz bor bo'lsa. Endi men Muhammad Ali ustozi emasman, to'g'risini aytish kerak. Muhammad Ali dadasi bilan mana otalari bilan juda qadrdon aka-ukamiz. Shu yonimizda katta bo'ldi. Yoshligidan shu yonimizda yurgan, yarim suhbatlarimizni eshitgan, ko'rgan. Endi albatta o'zi yonimizda yurgan ukalarimizga ham shogirdimsan deb aytishga odam u ustoz ayta olmaydi. Ustozni albatta shogirdlar tanlash kerak. Men o'ylaymanki, hozir mana ertalab yo'lda kelyapsam, Olimjon aka, sizni bir ma'niz bor, adashingiz bor-da, 70 dan oshgan kishi Olimjon Usanov degan Surxondaryodan kimdir bormi? Surxondaryoda Jarqo'rg'on tumanida yashaydi, 75ga kirgan u kishi. Jurnalist. Biz shu jurnalistikaga O'zbekiston ovozi degan gazetada ish boshlagan paytimizda shu odamni yozgan narsalarini o'qisak, familiyasini oxiridagi nimasini o'qimasdan tanirdik shu odamni. Juda ham bir nima deydi? Biz uchun bir chiroyli ustozlik qilgan. Haligi yonimizda o'tirib nima qilmasa ham, u kishi Surxondaryoda yashab ijod qilgan bo'lsa ham, shundan men o'zimni bir ustozim deb tan olganman shu odamni. Shu ming afsuski shu ustozlar bayramida mendan oldin u kishi telefon qilib menga qo'ng'iroq qilib tabrikladi-da. Shu juda katta aybim shu meni. Hali endi ustozlar kuniga bir kun, ikki kun bor-ku. Birinchi kuni tabriklaymiz deb nima qilamiz deb. Mana shunday ustozlardan yana bittasi mana hali Mehr ko'zda degan ko'rsatuv bor. Hozir uncha chiqmay qo'ydi. Mana shu ko'rsatuvni olib boradigan juda ham bir insonparvar inson Asrorxo'ja Abrorxo'jayev degan akamiz bor. U kishi ham xuddi shunday. Bayram bo'lsa bir kun oldin telefon qiladi-da, shunday nima qiladi. Mana shuning uchun sizlardan bitta iltimos, bu yerda bolalarga aytmoqchiman, ustozlaringni oldinroq tabriklashga harakat qilinglar. Umuman bugun mana shu davrada sahnada ko'rgan narsalarimizni hammasini kelajagi ko'rinib turibdi. Kelajakda mana shu oddiygina arab tilida she'r yozayotgan qizimizni o'zbekcha talaffuzi, o'zbekcha yozadigan she'rlari bundan ancha kuchliroq, ancha ta'sirliroq bo'lishiga aminmiz va o'ylaymanki, mana shu maktabni tugatganlar ertaga bir kun kelib shu O'zbekistonni taraqqiyotiga juda katta hissa qo'shadi. Hissa qo'shish faqat amalda qanaqadir mansabda o'tirib emas, bir Muhammad Aliga o'xshagan bitta insonni voyaga yetkazish ham shu vatan uchun katta xizmat. Shu ma'noda Muhammad Ali'ni eng katta ustozlari bo'lgan otasi, onasi, Abror akasiga bugun qancha rahmat desak arziydi deb o'ylayman. Sog'-salomat bo'linglar. Sog'-salomat bo'ling. Davom etamiz ayni kechamizda va hozir navbatni qo'shiq qilib beramiz. Qo'shiq nomi ustozlar ijro etadi.
Muslima xonim, Madina xonim hamda Hafiza xonim, Gulroz qarsilar bilan olqishlab turamiz. Marhamat. Olqishlab qo'yamiz. Qalay jonli ijro. Jonli ijro edi hozirgi, fonogramma emasdi. Jonli ijroga yarasha bitta qarsi chalaylik. O'zimizdan bolajonlarga. Rahmat boringlarga shukr. Ana endi qo'shiqdan sekin kulguvga o'tamiz. Bolajonlarimiz sizlar uchun qisqa sahna ko'rinishlari intermediyalar tayyorlab kelishgan. Qarsilar ostida yuksalish, qumloqlar va zikkolar terma jamoasini kutib olamiz. Marhamat. Bilmiyorum, o da öykü. Ağırlığı okuyacağım, kimse sanmayın ki, şu da yapayım.
Şiir, yollar, skin, hazır ya da bir ders var, aydın var. Sen ben sana bir hizam, o derim ki. Hani tamam, Türkçe, sana ki, deyiş deyiş çıkayım sana be. İşte, işte yollar, sana işte şiir. O der sen gel, bir ki. Opa, siz beni aldı yine kendisi. Nege? Ahir ay kendim gezdim maktab. Abi keçi bolar dedim. Bu iki maktab 11 yıl bolar. 11 yıl ekan ku kel bu maktab. Maktabın qanday bo'lgan haqida gaplashamiz. Yo'q, men sizga gapirishni xohlamayman. Hech bo'lmasa necha bahor kelingni ayt. Aytdim papa, men sizga gapirishni xohlamayman chunki. Kichik opasi. Voy kichi. Yükselişte ne fakat badi, belki spor tobereklere, spor turları bile tam şunlaşadı. Davramız merkez değilse yükselişte girmez söz söylerdi. Olacağını kasiyonu tutmalı. Next.
Gulraz qarsa kela olsun azizler. Katta ka rahmat. Qarsilar bilan kuzatib qo'yilik. Endi sport sal og'irroq turlariga o'tamiz. Yigitlarimiz ishtirokida taekwondo ustalarini sahnamiz markaziga chorlab qolamiz. Sevgitina. Qarsilar bilan iltimos. Modul bo'ladi. Taekwondo yuksalish chetingiklar. Thank you.
Bo'lajak vatan himoyachilari. Bo'lajak o'g'illar, bo'lajak otalar. Kattakon rahmat. Azizlar davom etamiz. Yuksalishda nimaga bular ko'p gapiryapti? Hozir yuksalishda nafaqat sport, ilm va fan bo'ladi. Bundan tashqari notiqlik, ya'ni farzandlaringizga yuksalishda spikerlikni o'rganishadi. Spiker, ya'ni omma oldiga chiqib nutq so'zlashda ham insonda juda ko'p kamchiliklar kuzatiladi va hayajon degan narsa birinchi o'rinda turadi. Lekin yuksalishdagi ustozlar buni ham bee'tibor chetda qoldirmadi. Ya'ni har bir bola bilan ularni spiker bo'lishiga individual tarzda tirishqoqlik bilan ishlarini amalga oshirib borishmoqda. Hozir davramiz markaziga Humoyunni taklif etaman. Humoyun yuksalishning ilk spikeri sifatida bayram tadbirida keling Humoyun. Humoyunni bugungi tanlagan mavzusi hammalarni hayratga solishi mumkin. Humoyunni bugungi spikerlik qiladigan mavzusi maqsad. Hozir ko'pchilik insonlarda yo'q narsada bu kattalar bu yoshdan farqi yo'q, ko'pchilikda maqsad yo'q. Kun o'tsa bo'ldi o'qigan. Lekin hozir Humoyun maqsad haqida aytib bergan so'zlarga quloq tutsanglar va hayotingizga tatbiq qilsanglar, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Gulroz qarsagil ostida birinchi spikerimiz Humoyun. Assalomu alaykum hammaga. Xush kelibsizlar. Bugungi mavzumiz maqsad. Maqsad bilan yashashning o'zi va nemis yozuvchisi Goethe aytganki, yuksak maqsadlar ro'yobga chiqmagan bo'lsa ham, u ro'yobga chiqqan past maqsadlardan ko'ra ustunroq turadi. Maqsad formulasi e'tiqod, havas, to'g'ri maqsad, to'g'ri niyat qilish va shu niyatlarga amal qilish. Rahmat. Ko'p narsa oldinglar, to'rt-to'r narsadan. Ko'p narsa oldinglar qarsilar bilan. Humoyunni dushanba kuni yuksalishda birinchi seminari bo'lib o'tadi. Biletlarimiz 500 mingdan kelinglar, mavzu maqsad. Ana shuni boshdan bo'yveramiz hammalarga inshaalloh. Lekin yuksalish byudjetiga katta foyda bo'ladi. Davom etamiz va tadbirimiz badiiy qismimizni yana bir kulminatsion nuqtasiga keldik. Bolajonlarimiz, kiringlar. Hozir bolajonlarimiz tomonidan ustozlarga dunyoni barcha tillarida tabriklar yangrashadi. Kelinglar bolajonlar, turinglar. Musiqani beringlar Abdulaziz. Musiqani qo'yib yuboring. Qarsilar bilan olqishlab turamiz bolajonlarimizni. Repetitsiyada kelishganimizdek hamma o'z joy-joylarini egalladi va she'riy tabriklarimiz ketma-ketligiga birin ketilikda navbat beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum hurmatli o'qituvchi va murabbiylar. Biz sizlarni 1-oktyabr bilan tabriklaymiz. Baxtli saodatli bo'linglar. Assalomu alaykum. Bugun 1-oktyabr ustozlar va murabbiylar kuni. Biz sizlarni chin ko'ngildan tabriklaymiz. If parents give us life, teachers teach us how to harvest. For life is harmless. To all the working hard teachers, happy teachers day. Thank you for teaching teachers. My gratitude to you for all you have done, which I will never forget. I truly appreciate you and your time you spent in helping us in many occasions. Thank you very much for teaching us. I will always be looking forward to coming back. Thank you to all teachers and happy Teachers Day. Желаем вам, день учителя, запастись позитивными эмоциями, чтобы хватало ее на весь учебный год. Успехов вам в вашей работе, которая делает этот мир лучше для вас. Здравствуйте, дорогие учителя! Поздравляем вас с вашим праздником! Спасибо, что заботились о нас столько лет, научили писать, читать, разговаривать на других языках. Мы вас любим от всей души.
почитати до респекту Лілечка. А як вчили до нашого сесіо, його чали вирішити. А так не така, а як там ще сесіо. Come by. Merhaba değerli misafirler, arkadaşlarım, hoş geldiniz. Hepinizi gördüğümüzden çok mutluyuz. Bize verdiğiniz eğitim ve terbiye için teşekkürler dileriz. Umurunuzu, hayatınızı ithaf ettiğiniz için teşekkürler dileriz. Hayatınız mutluluk, sağlık ve huzur edilsin. Sözümüz yani kömüne ise, çok çok seviyorum. Yine ustaz Muhammedeli'yi son kurdukta. Топ атар. Давай, давай, давай. الان اكتوبر اولى انا حسنا بهذا اليوم وانا احبكم انا احب كل معلم. Tugal oxirgisi bu. Shart emasmi? Bolajonlar, joylarimizni egallab olamiz sahna ortidan. Bitta hammaga ta'zim qilamiz. Ota-onalarga, ustozlarimizga kattakon rahmat aytamiz. Egallaymiz joylarimizni sahna orqasiga ham. Ana endi so'z navbatini ustozlarimizga bersak. Kelinglar ustozlar. Mana shu tarafda bolajonlar, bu yoqqa o'tiringlar. Zalga o'tib olinglar bolajonlar. Zalga o'tib ketinglar. O'tib olinglar zalga. Joylarni to'ldirib o'tirib olinglar. Ustozlarimiz, yuksalish ustozlari, kelinglar oldimga. Shuncha bayram, shuncha tadbir mana sizlar uchun qilindi. O'zingizlarni bir fikringizni. Mana shu birinchi qatorda ustoz o'tiribdimi? Kelinglar. Yo, isminglarni aytib chaqirib oling. Keling. Gulingizni qo'ying. Keling. 3 dona chiqsanglar bo'ladi ustozlar. Sen bol uşit peki. Tadbir boshlanishi kerak. Hali odamlar sekin-asta kelyapti. To'g'ri kelib turing. Ustozlar tabriklayotgan paytda ustoz shoirlar bir gap aytdi. Men juda ta'sirlandim. O'shaning uchun bu yog'i improvizatsiya qilyapmizki. Bu narsani eshitganda qilgan hissiyotingiz million dollarlarga top bo'lmaydigan narsa. Ya'ni ustozimiz aytdiki, mana shu jamoadan ekanligimdan juda xursandman. 17 yil bitta maktabda ishlaganman va yuksalishga o'tishda juda ikkilandim. Qanday bo'lardi deb. Va har bir kunimga rahmat aytaman, butun jamoam borligiga shukr deb aytgan paytim men ichimdan butun mana shu hayotga kelganimdan xursand bo'lib ketdim, rozi bo'lib ketdim. Mana shu tabriklarni ko'nglingizdagi gaplar bo'lsa, bemalol aytishim mumkin. Hozir butunlay sahna ustozlarga, ota-onalarga va bolalarga beriladi hozir. Ustozlardan chiqib birinchi hurmati bo'lgan uchun ustozlarni fikrlarini eshitamiz. Keyin ota-onalardan kimdandir samimiy fikrlar bo'lsa va bolalarni o'zidan ham iltimos qilardim. Feedback bering.
kamchiliklarimiz bo'lsa to'g'irlaymiz, tan olamiz. Agar yutuqlarimiz bo'lsa kuchaytiramiz yana. Biz hozir hurmatli ustozimiz Shoir Bakir Ramzov bilan so'z. Assalomu alaykum. Shu muqaddas dargohga yig'ilgan barcha mehmonlar, ustozlar. Shunday aziz, ajoyib bayram ustozlar kuni bilan ustozlarni tabriklayman. Aziz hayajon bo'lib turibdi. Ustozimiz Muhammad Ali ustoz aytganlarday rostdan ham juda ham ikkilandim. Juda ham ikkilanish bo'ldi menda, chunki tomir otib o'rgangan joyingiz, bitta joyda ishlab, necha yillik o'sha kasbdoshlaringizdan kechib boshqa bir dargohga kelish juda qiyin bo'ladi. Juda ikkilanishda, Allohdan xayr so'rab kelganman bu yerga. Lekin hech ham afsuslanmayman, shunaqa yangi, yaxshi, ajoyib jamoa, ajoyib kasbdoshlar, ajoyib ota-onalar. Shunaqangi xursandmanki, hozir ozgincha hayajon bo'lib turibdi, minnatdorchiligimni bildirishdi. Xudo xolasa inshaalloh yuksalish yanada yuksaladi, bundanda rivojlanadi. Ustoz aytganlarga qalbidan chet ellar taniydi inshaalloh. Butun dunyoga mashhur bo'lamiz xudo xolasa. Mana O'zbekiston o'zida shuncha viloyatlarda ochildi, hozirdan qo'ng'iroqlar bo'lib turibdi. Ajoyib bizani yuksalishimizni, ishlarni ko'rib, ajoyib jamoamizni ko'rib, barcha yaxshi fikrlar bildirib turibdi. Sizlarni bayram bilan tabriklayman. Hamma sog' salomat bo'lsin. Ilohim, mana shu kasbimiz mashaqqatli, kasbimizni Alloh ajrini bersin, Xudo xolasa. Rahmat. Rahmat katta. Yo'ldagi ustozlarimiz guzaramiz. Sizlarni aytorsangiz bo'ldi, Muhammad Ali, o'zim chaqirib olaman. Dinar ustozi, Gulroz qarsanglar bilan sahna markaziga lütfen taklif etib qolamiz. Munisa xon bilan birgalikda qaysi fandan dars berasizlar? Dinar xon. Boshlang'ich. Siz ham boshlang'ichda. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, hurmatli ustozlar, jamoamiz deyapman, juda ham faxrlanib ketyapman. Rahmat hammangizga. Shu loyihani asoschilariga kattakon rahmat. Ilohim, har bitta maqsadlarimizga birgalikda erishaylik. Davomiy bo'lsin. Ko'plab filiallarimiz ochilsin va bizni o'quvchilarimiz butun O'zbekistonni bilmayman, butun jahonni inshaalloh hayratga soladigan, butun jahonga taniladigan hayajondaman. O'quvchilar bo'lsin, buyuk insonlar bo'lsin, eng avvalo iymonli, e'tiqodli insonlar bo'lsin, yuzimizni doim yorug' qilib yursin va siz bilan bitta jamoada ekanligimdan barchangiz bilan faxrlanaman. Rahmat barchangizga. Bilasizmi, men hayotimda eng quvonchli kunim aynan karyera ish jarayonida ustozimiz suhbatda o'tib, imtihondan o'tgandan keyin direktorimiz Sobit Sherbobov edilar, suhbatda o'tkazdilar. Juda ham qo'rqdim shu jamoaga ishlashni. Keyin ustoz, qachon natijasini aytasiz deb kishiga murojaat qildim endi. Odamdan bo'lmasa ham o'sha paytda o'zida 10-avgustgacha aytaman inshaalloh, bo'lmasa umuman telefon qilingman dedilar. Va eshikdan chiqib ketishim bilan siz ishga qabul qilindingiz, rahmat. Shu gapni eshitib juda ham xursand bo'ldim va o'sha payt maqsad qo'ydimki, inshaalloh bu ishonchni oqlayman. Xudo xolasa. Rahmat barchangizga, bayram muborak bo'lsin. Katta rahmat ustozlar sizlarga ham. Assalomu alaykum hammaga. Bugungi kun men uchun unutilmas kunlardan biri bo'ladi inshaalloh. Sababi qancha dargohda ishlagan bo'lsam, bemalol ayta olaman, bugun ustozga ehtiromni his etdim. Ustozga nisbatan hurmatni his etdim. Rahmat. Maqsadlarimizga yetkazishni Alloh nasib qilsin. Hammamiz o'sha hammalarni tabriklayman. Hozir hayajondaman. Bunaqa jarayonda hali ishtirok etmagan edim. Rahmat. Ishonchingizdan oqlaymiz inshaalloh. Birga bitta jamoa bo'lib ishlab, yuksalishni yuksaltamiz.
Rahmat ko'rgan ustozlar, sog'-salomat bo'linglar. Ota-onalardan bormi yana? Ota-onalar kelyanki, assalomu alaykum. Xush kelibsiz bayram tadbirimizga, marhamat. O'zingizni tanishtirib bering bolam. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, hurmatli ota-onalar, hurmatli Yuksalish maktabi rahbariyati, jamoalar. Men o'g'lim Mahamadiy Murodov dadasiman. Abdujabbor Mahamadiyevich. Ichki ishlar sohasida ishlayman. Haqiqatda maktab haqida taassurotlarim juda ko'p. Mana shu maktabga ilk qadam qo'yganda dastavval Yuksalish kursida o'qigan farzandlarimiz mana shu kursda mavlimanki bu yerda o'tirgan barcha ota-onalarning farzandlari o'qigan. Farzandlarimiz uchun yuksalish o'yida, fikrida, zikrida yuksalish bo'ldi. Shu maktabga qadam qo'yishda ham kelgusi faoliyatini mana shu yuksalish bilan bog'lashga qaror qilgan maqsad bor. So'zimdan avvalda mana shu yurtimizda hozir hamma uchun aziz bo'lgan ustozlarimizni mana shu kasb bayrami bilan chin dildan tabriklayman. Kelgusi faoliyatlarda ulkan zafarlar tilayman. Donishmandlar aytadiki, qancha investitsiya bo'lsa, farzandlaringga tikilmaydi. Mana shu yerda ota-onalar ham hammasi yuksalishni ertaga Xudo xohlasa mevalarini ko'radi, mana shu ustozlarni bergan bilimlarini farzandlarida rohatini ko'radi. Men o'ylaymanki, dunyo imoratlari ichida eng buyuk maktab bo'lsa, kasblarning ichida eng sharaflisi ustoz murabbiylardir. Maktab asoschilariga chuqur tashakkur, ta'zim bildiraman. Mana shu sizlar ekkan nihol o'zining mevasini juda tez fursatlarda beradi. Eng asosiysi Anadan degan rivojlangan mamlakatlarni ta'limi bilan boshqa sohadagi yutuqlar bilan bellasha oladigan sizlar shogird chiqarib olyapti. Buni hammamiz olqishlasak arziydi. Bir ahmoq jamoadir. Sizlar bergan tarbiyadan biz farzandlarimizni ko'ryapmizki, ular bir-biridan mujassam. Ularni hozirgi qisqa muddatda bo'lsa-da bir-biridan ehtirom ajratmagan ajratib bo'lmaydi. Har bir haqida o'zining mustaqil fikri bor. Har biri bilan jon qo'yadi. Va o'g'lim o'zicha bitta sinfdoshi kema qilgan ekan, shunga bir telefon qilsam-da nimaga kelmading ekan deb, uzr hozirdan sizlarni bergan nimangiz bilan uzr mehribonlik ortib boryapti, bergan tarbiyangiz. Bu hamma uchun bir sharafdir. Eng asosiysi mana shu jamoada mana yuqorida hukumatlar aytib o'tdilar. Oshpazlarimizdan qo'li shirin oshpazlarimiz bor. Har kuni uyga borganda shu maroq bilan, nima deydi, havas bilan aytadi, shirin taomlar yeganda. I ustozlarda hammasiga minnatdorchiligimiz bildiramiz. Eng asosiysi mana shu maktabda hech narsa nazardan chetda qolmagan. U sport bo'ladimi? Mana hozir farzandlarimizni ko'rdik. Qisqa muddatda juda yuksak yutuqlarga erishib boryapti. Barcha sohalarda, robototexnikami, barcha tillardami, san'atdami, bu o'zining mevasini berib, o'ylaymanki, yuksalish yuksaklarga ko'tarilib boraveradi. Men ko'zim yaqinda bitta narsa aytmoqchimanki, sizlarga doim ta'zimdamiz. Ishlaringizga rivoj doim barqaror bo'lsin. Hammaga mana shu chiqqan maktabga o'qiydigan o'quvchilarga ustoz tashabbusi bilan aytmoqchi edim. Bitta buyoni hayot ustida qaytmas bo'lib o'tgan oningiz bir umr qolsin qalbiz to'rida yuksalish maktabida o'tgan kuningiz. Rahmat. E'tibor uchun, so'zga chiqqaningiz uchun hamma-hammasi uchun kattakon rahmat. O'zi aniq ish ishlarda ishlaysizmi aka? San'at sohasida emasmi?
Devam etmemiz. Gelin gülüm. Hadi. Yükselişinin en cacilerinden şiirimiz kop gitip koptu. Şiir iki dilde. Ha? Kaç dillerde? Bittası Uzbek dilde şiir. Ha. Bittası İngiliz dilde tabrik. Tabrik. Birinci tabrikten başlayıp şiirge otuk etmemiz. Hep kulağımda. Geliştik mi? Ha. Lütfen. Keyin siz hem şiir etmez. Bana olur. Başlayıp bu. Ha. Dear teachers, I was lucky to have a teacher as wonderful as you are. Wishing you a teacher's day that's full of joyous moments. Endi sher. Tinmas edik berib savol, nima to'g'ri, nima xato? Qalbimizga joylab odob, yoritdingiz go'yo oftob. Ey mehribon aziz ustoz, sizga ta'zim, sizga e'zoz. Rahmat. Sizda ham oka. Oka. Mayli. Sizda ham she'r. Ustoz haqida. Marhamat. Ismingiz nima? Mardonbek. She'r ijro etadi Mardonbek. Eng og'ir damlarda vazminlik bilan sabr ila matonat darsin o'tarlar. Ezgulik singdirib dillarga hamdam, kelajakka totli meva tutarlar. Qarsanglar Mardonbek. Tugadimi? Davom etamiz. Siz ismingiz? Timur. Timur. Nimaga o'ylanib aytyapsiz ismingizni? Hali aniq e'lon qilmadingizmi? Hal qilmadingizmi ismingiz? Timur, Kamron. Qizlar so'rasa ismingiz nima deysiz? Qizlar ismingiz so'rasa nima deysiz? Ish nima? Ish nima demaysiz? Aytmasak, mayli, xo'p, she'rga o'tamiz. Nima haqida she'r? Rus tilida nima haqida? Ustoz, mikrofon yaqinroq ushlaymiz. Va ketdik. Nastavnikam stixi i pesni, sverkanie, vdokhnoveniye strof, mudrovejshi izo vsekh profesii, velichiyu zvanie pedagog. Buduraz qarsi, aplodismenti, dami gospoda. Prodoljayem. Siz ismingiz? Imonaxon. Qanaqa she'r aytib berasiz? Ustozlar haqida, marhamat. Azaldan ustozni ulug'lar haqqim, ularga ezgulik tilamoq haqqim, bunchalar buyuksiz, bunchalar zukko, umringiz mo'jiza, yetmaydi aqlim. Ismingiz? Asadbek. Asadbek. Nechinchi sinfsiz aka? 4. 4-chi sinfda. Farzandlardan nechta? Farzandlardan nechta? 2. Ha? 4. Ha. Oilada 4 ta farzandsizlar. O'zingizda-chi? Bitta ham yo'q. Nechta bo'ladi Xudo xohlasa kelajakda farzandingiz? O'ylab ko'ring. Ko'proq bo'lsin. She'rga o'tamiz, she'r. Siz murabbiy inson uchun, har bir ilmu urfon uchun rahnamonsiz, bizlar uchun qalbi daryo muallimlar. Bildiroz qarsiga bo'lsin. 4 ta farzand otasidan she'r. Zo'r. Davom etamiz. Oka, ismingiz? Asqarov Azizbek, siz nima haqida she'r o'qib berasiz? Ustozlar haqida. Nechinchi sinfda tahsil olasiz? 4-chi. 4-chi. Kimlar sinfida? Sinf nomi nima? Michigan. Bo'ldi. Ustozlar, ketdik. Sizning ta'limingiz olmagan kim bor? Siz ko'p yuraklarda ilk ziyo yoqqan olimmi, shoirmi yo san'atkor ilk bor. Siz tomon ustoz deb boqqan. Buduraz qarsakilar bo'lsin. Ismingiz? Oldiga qarab turing, oldiga. Usmon. Nima haqida she'r o'qiyingiz, Usmon? Ustoz. Rus tili, ingliz tili, o'zbek? O'zbek tilida. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, ustoz muallim. Ta'limning me'mori, ta'limning zargari. Muqaddas shaxsingiz, hazirgi kun, faoliyatingiz eng azizli va muborak. Rahmat. Navbatdagi taekvondochi do'stimizdan she'r eshitamiz. Ismingiz? Timurbek, neçə sinifdə? 4-cü sinifdə. Marhamat Timurbek. Heartfelt thank you to all the teacher whose feed their time, energy and love to care to educate our children. Happy Teachers Day. Rahmat. Hurmatli ota-onalar, stop. Hurmatli ota-onalar, men buncha bolalarni eplamayman, chiqarib yubormayman odamlar. Men hozir bitta bolani ko'rib qoldim-da. Aka, bu yoqqa keling, sizda ish bor. Men sizni ko'rib qoldim-ku. Ismingiz nima? Muhammad Sadiq.
Muhammad Sodiq, she'riyat berasizmi, qo'shiqmi, ashulami, yo'raqiz kuch berasizmi? Demak, hammasi birda bo'ladi, shunaqami? Xo'p, she'riyatasizmi, qo'shiqmi? Uylanganmisiz? Nechinchi yil uylandingiz, masalan? Qo'shda. Kuzda. Kuzda. Oktyabr yaxshi pishiq yil oyi. Zo'r. Hamma narsa arzon bo'ladi. Mana shunaqa paytda uylanish maslahat beraman hamma. Hayotda tirikchilik nimadan bo'ladi hozir? Aka o'zi sizda. Kicha. Tirikchilik. Qorinni nimadan to'yg'izasiz? Kim ovqat beryapti mana? Savolni oddiylashtiraman aka. Oyim. Oyijonga rahmat aytasizmi har doim? Yana? Ikki marta ham. Xo'p, dunyoda bo'layotgan ishlarga sizni o'zingizning shaxsiy fikringiz qanaqa bo'lyapti hozir mana dunyo hamjamiyatida har xil voqealar yuz beryapti. Ularga fikringiz qanaqa sizni? Teran fikrlovchi inson ekansiz. Mana shunaqa deb o'ylagandim. Mayli, she'r eshitamiz. Marhamat, she'r. Sher edi. Nima aytdingiz? Sher. Assalom. Bor, eshitdinglar sherni? Sherdan ko'ra ko'proq ara qildim, kayfiyat olib keldim. Aka, bolalarni o'qib qo'ying, tirikchilikda bardavom bo'ling, yaxshilikni ko'rishinglar, o'zingizni ehtiyot qiling, sog'-salomat bo'ling. Xayr. Salomat bo'ling. Sher kimda to'xtagandik? Sizda, aka, ismingiz? Mening ismim Mashhurbek. 4-kimichigan sinfda o'qiyman. Sheringiz? Arabcha sher. Nima haqida? Ustozlar. Ketdik. Shukran alal juhdiye, sayyidul vadudi. Shukran alal jamiliye, sayyidul nabilu. Uqtilakan nashid va baqotul varudi. Rahmat kattakon. Ismingiz? Mubina. Mubinaxon. Siz ham sher? Ustozlar haqida. Ruscha. Rus tilidami? Ketdik. Velikoe благодарное слово учитель. Вы счастливые люди, потому что работаете по призванию сердца и души. Пусть не всегда бывает легко, пусть ваши будни порой наполнены хлопотами, неприятностями или заботами, но вы несете детям мудрость, учение и... Благородство. Xullas qarsinglar bo'lsin. Endi bolajonlar sal to'g'ri turib olasizlar, tekis turib olinglar. Bular qariyalar tekis bo'lib olinglar bu yoqda. Hozir bir kichkina konkurs o'ynaymiz sizlar bilan, xo'p? Konkursimizning nomi Kulgu qiroli yoki qirolichasi. Yuksalish qiroli yoki qirolichasi. Faqat bilim ilmda emasdek, kulgu borasida. Men mikrofonni olib borgan vaqtimda sizlar chiroyli kulib berishingiz kerak. Kim chiroyli kulsa, o'sha konkursimizning g'olibi bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Mikrofonni olib borganda shunchaki kulasizlar xolos. Boshqa hech narsa qilmaysizlar. Keyin menga kuldiring demaysizlar. O'zingizlar kulasizlar. Kelishdik-a? Kuling. Yaxshi. Bu yoqqa o'tib turamiz. Bir qadam oldinga chiqib turamiz. Kuling. Bir narsani bilib qolgan odamga o'xshab kuldilar, sezdinglarmi? Kulsinlar. Yaxshi, siz? Kulmang. Siz, aka. Rahbarlarni oldida kulish shunaqa bo'ladi, bilsanglar. Kulgiling, kulgiling emasmi, kerakli, kerak emasmi? Kulib turishing kerak. Davom etamiz, navbatdagi kulgu. Zahar hamda kulgu. Sizniki? Kulolmaymi? Kulas. Kuling. Mana yuksalishda jiddiylar ham bor. Hammaga kul desa kulmaydi. Mazza qil. Kulish qanaqa bo'lini ko'rsatib qo'yib kuling. Qattiq mazza qil. Mikrofonni ber. Bo'ldi?
Zor. Qani bitta hammani kuldirib kulib qo'yinchi. Yana. Rahmat. Kulgu bilan yig'ini aralashtirishda tayyormisiz? Mazza qilib, xandon otib kulasiz mikrofonni olib borganda. Kelishdikmi? Kelishdik-a? Kelishmadikmi? Davom etamiz navbatdagisi. Sizga ham kelishmadikmi? Siz ham kulmaysiz. Siz kulib bo'lmaysiz. Siz kulasiz-ku, to'g'rimi? Keling, bu yoqqa qarab turing. Hozir mikrofonni olib kelganda mazza qilib kuling, xo'p? Mana, mazza qilib kulish shunaqa bo'ladi. Siz, okey, mazza qilib kulib bering bitta. Rahmat. Siz? Tushlikka, zavtirikka nima berdinglar bolalarga, ota-onalar? O'zidan o'zi kuladigan odati bormi-da? Bo'ldimi? Yana bitta qatti. Bo'ldi. Rahmat, kattakon. Keling bu yoqqa. Yaqinroq kelinglar, yaqinroq, yaqinroq kelib olinglar. Bolajonlar, sizlar bu yerda bir qatorga borib turib olinglar. Hozir aniqlaymiz. Eng yaxshi kuladigan o'quvchini aniqlab olamiz. Nima kulaman? Yo'q, bu yerda turib turing, bu yerda turib turing. Konkurs shunaqa, aka, majburiyati bor kulish. Kim chiroyli kulsa, o'sha yuksalish maktabini qiroli bo'ladi, kulgu qiroli bo'ladi. Bilim qiroli emas, adashtirib yubormang. Men ustimdan kulgandek qilib ketdi hozir. Bo'ldimi? Bo'ldi. Uyda ham ko'p kulib turasizmi shunaqa? Siz tayyormisiz? Kuling. Zo'r, oxiri zo'r chiqdi. Eng katta ishtirokchimizdan kuldirib oling, yaxshiroq keling. Bitta kulib bering, hammani kuldirib. Qarsigilar bo'lsin, bolajonlarimizdagi kayfiyatni ko'tarishdi. Bolajonlar, endi joylarni egallab olinglar. Ham o'z joylarini egallab olasiz. Hozir sizlarga maktabda mana shu badiiy sahna ko'rinishlarimizda faol ishtirok etgan qizimiz bor. Bu qizimiz nafaqat ta'lim bilim sohasida, balki musiqa sohasida ham mana shunday ajoyib fortepiano chalishni bilar ekanlar. Hozir sizlar uchun maxsus keling. Izmeda Ziyodaxon ijrosida pianino ohanglariga quloq tutamiz. Jonli ijro Ziyodaxon. Ketdik. Qo'shnilariga ham kattakon rahmat. Ziyodaxonga chidashgani uchun, chunki bu juda ko'p repetitsiya talab qiladi, qo'shnilarga sabr kerak bo'lgan bu paytda. Davom etamiz azizlar. Ota-onalar mavzusiga qaytsak, ota-onalar ichida yana talab, taklif qiladigan ota-onalar bo'lsa, marhamat, keling ona. Adashmasam, shu
Nechta farzandingiz o'qiyaptilar? Bitta. O'zi bitta. Kami? Assalomu alaykum. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, ustozlar, murabbiylar. Men qisqagina gapirmoqchiman. Juda ham qilgan ishimga o'zimga o'zim faxrlanib ketyapman, o'zimga o'zim shunaqa xursand bo'lib ketyapman. Men eng yoqqani menga maktabda sharqona tarbiya. Juda ham farzandlarimizga bo'lgan e'tibor, alohida oshpazlarga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bolamga hech qanaqa tetiramasdim. Har kuni kelib, "Qo'rg'oncham, bugungi osh siz oshingizga o'xshabdi" deb xursand bo'lib keladi. Mehnatingizga rozi bo'linglar. Ustozlarga alohida rahmat, tarbiyachilarga alohida rahmat. Shu narsani ustiz bosh turgan, buni orqasida juda ham katta mehnat yotibdi. Buni juda ham yaxshi bilaman. Sizlarni eng asosiysi salomatlik, oilaviy xotirjamlik, hammamizni ko'nglimizni tub-tubida shu farzandimizni yaxshi inson qilish. Shularni qilgan mehnatingizga rozi bo'linglar. Biz ya'ni eng xursand bo'lganim shu ota-ona hisoboti tartibini tuzgan odamlarga boshim yerga tekkuncha ta'rif qilaman. Juda ham yoqadi. Eng yoqqan punkti bizaga biz ota-onalarni yaxshi ko'rishinglarni aytib, qo'lidan uf qo'yiladigan joy juda ham yoqdi. Kim o'ylab topgan bo'lsa ham duoda qolgan. Umringiz uzoq bo'lsin. Kamida bizani ham farzandimiz. Cheksiz Muhammad Ali Shonqulovga bo'lgan hurmatimiz shularga o'xshab yurishsin. Hammamizni farzandimiz yuzimizni yorug' qilsin qilgan mehnatingizga rozi bo'linglar. Minnamin. Rahmat hamingizga. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling. Kattakon rahmat sizga ham. Yuksalish maktabini tanlaganingiz uchun kattadan katta rahmat aytib qolamiz. Kichkinagina konkursimiz bor. Sizlar konkursda 18 yoshdan yuqori bo'lgan insonlar ishtirok etishi maqsadga muvofiq bo'ladi. Ya'ni bu insonlar ota-onalar bo'lishi mumkin, ustozlar, o'quvchilar farqi yo'q, lekin 18 yoshdan yuqori bo'lsa bu maqsadga muvofiq bo'lardi. Sababi ishtirokchilar o'rtasiga qo'yiladigan vazifa bolajonlarimizga sal to'g'ri kelmasligi mumkin, murakkabroq. Lekin hadiyasi ham bor, sovg'asi ham konkursda g'olib bo'lgan insonlar. To'rt dona ishtirokchi, 18 yoshdan yuqori. Okay, 18 yoshdan yuqori dedim. 7 ga endi to'ldingiz adashmasam. Kim 18 yoshdan yuqori yo'qmi bir? Mazza qilib ko'rib, kayfiyatni ko'taraman deganlar. Kim? Yo'q, konkursga keling singlim. Mana birinchi ishtirokchimiz. Kim yana? İkinci iştirakçımız, hali konkurs nimaligini aytganim yo'q. Chiqqandan keyin yana yo'q, men ishtirok etmayman. O'zingni kim deb o'ylayapsan, qo'lingni ol degan gaplar bo'lmasa, iltimos. Kela qoling, yana ikkita ishtirokchi kerak. O'g'il bolalardan yo'qmi? Katta yoshlardan. Aka, masalan, siz mana chiqib ketayotgan akamiz. Ishtirok etmaysizmi? Yoki akam formada mumkin emas ishtirok etish. Bo'lsam ishtirok etardilar. Keling. Keling. Yana ikkita ishtirokchi. Shu 2-2 bo'lganda juda yaxshi bo'lardi-da. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Kelinglar. Yo'qmi o'g'il bolalardan? Bahodir akam chiqsin. Qani Bahodir akam? O'g'il mana ismini aytish boshlandi. 3-ta. 3-ta bo'lishdi. 3-ta ishtirokchi bo'ldi. Ana 4-ta ishtirokchi bo'ldi. Konkursimiz ana endi ishtirokchilarimiz chiqqandan keyin tanishtirib o'taman. Konkursimiz nomi Ovoz qani deb nomlanadi. Ovoz qani. Hurmatli ishtirokchilar, diqqat bilan eshitamiz. Ovoz qani konkursida ashula ishga to'g'ri keladi. To'r qator bo'lsa ham o'zingizlarni yoqtirgan ashulalarni xirgoya qilasizlar. Bu yerda o'tirgan tomoshabin do'stlarimiz qarsilari yordamida kim eng yaxshi aytganini aniqlab olamiz va o'sha insonga sovg'a beramiz. Kim boshlaydi birinchi? Bitta o'zingiz chiqib olib, qizlarni hurmati bor deysiz, to'g'ri gap, chunki bular 3 ta. Kimdan boshlaymiz? Sizdan. Faqat men Shamol aganman. Yo'q, siz san'atkor emassiz-ki. Shamol aganmi? Ha, ovozmi? Ha, yo'q, o'rganib ketganmiz. Shou biznesda sizdan battar bor. Yo'q, men huquqshunosman. Shou biznesga aloqam yo'q. Assalomu alaykum.
gulgulga egilib sokin bog'aro nevedi shivirlab ayto hisda yer nafasi tegib gulbarkaro birlashdilar go'yo mangyuga istaklari to'shday ohistalik borin oxirgacha anglamoqqa yo'q imkon nasib etmasa har ularga visol bu yorug' dunyoda hech qachon quyosh porlamoq uchun havo chaqnamoq uchun lablar sevgi tortig'i yurak ham firoq uchun barchasini bo'laklab bo'ldirgin bir falak bir dunyoda baxt yo'q sening sevgingdan bo'lak. Bravo! Gulduras qarshiga. Ismingiz nimangiz? Diyoraxon. Huquqshunosga zo'r ovoz. Siz ismingiz? Sitoraxon. Kimdan shunasini aytasiz? Sabiya. Sabiya, marhamat. Assalomu alaykum. Sabiyan, turkcha qo'shiq. Rahman ya Rahman, sa'idni ya Rahman, ishroq sabri Qur'an, imola qalbi Qur'an, wasli hayati Qur'an. Rahman ya Rahman, sa'idni ya Rahman, ishroq sabri Qur'an, wasli hayati Qur'an. Rahman, Rahman, sa'idni ya Rahman, ishroq sabri Qur'an, imola qalbi Qur'an, ya nur, ya nur, ya muhkamu, ya tanzil, li Muhammad ya Jibril, min Rabbi li arsh dalil, lil alami wal insan. Gulduras, tashakkur qilamiz. Botir Rahmat va so'nggi shamollaganman ismingiz? Ruxsoraxon shamollaganlar. Ashula nomi? Sher aytaman. Sher. Qo'rib aytaman. Shermi? Ashulla. Ashulla bo'lish kerak. Sher. Sher plan tugul anaqa to'ldi bugunga. Ertangi kunga ham to'ldi sher plani. Ashulla. Umuman bilmaysizmi ashulla? Yoshligingizda ham eshitmaganmisiz? Quloqingizda qolib ketgan to'r qator, ko'p emas, to'r qator. Naqorati bo'lsa ham. Gimnni bo'lsa ham. Sharf shunaqa-da, ashula bo'lish kerak, sher emas. Tayyorgarlik ko'rib turing, sizga qaytamiz hozir. Ashula topib turing. Bitta erkak ishtirokchimiz bor, o'zimizda majburan chiqib keldilar. Qo'rqqanidan kimlardir? Kim ashulasini aytamiz? Ha, kimdan qo'rqib chiqib keldingiz deb, ustozdan qo'rqdim. Ustozdan turgan gap, ustozdan qo'rqib chiqib kelganingiz. Kim ashulasini aytamiz? Baxtiyor Rahmonov. Baxtiyor Rahmonov. Qaysi? Alla? Shu nomi Alla xolos. Ha, qo'shoqni nomi Alla. Bo'ldi. Uyg'oting. Hammani. O'xshamaysan kalom dimoq birovlarga tavozila yurishingni sevaman bas. Qo'lingga osilgan sinovlarga sabr so'rab yurishingni sevaman bas. O mastura charchamagin zikr aytib sendaylar bir kelar yoki kelmas qaytib. Ro'mollilar boyo bo'lib ketgan payti ro'mol o'rab yurishingni sevaman bas. Meni oshiq demasinlar o'zingga hech haqni yaxshi ko'rishingni sevaman va Gulduras qarshigiga bo'lsin.
Bir ay kişinin makale yaptığını verdi. Kasayla olsun. Rahman Kottakar. İştirak için Kottakar Rahman. Benimce hemen keyfiyeti kurtarıldı. Sel bu seyem, az günü bu seyem. Yine bitti. Ayet bir çizgi iltimaş kırışı yaptı. Sileki Kottakar Rahman. İştirak için Rahman. Lekin yine bir madde takip edildim. Hukuşunasını zor eğitize şunlarım. İşhani. Cüde, Allah'ım. Kelin. Yine kadar kaşlarla bilas. Sardor Mamadaliyev kaşlarla. Uzu yükselişte ne iş kıladı? HR bölümü. Yükseliş medya bölümünü bir akalıydık. Medya deykenler yok. Biz medya konum yanlarımızdı. Yukkana gel. Sardor Mamadaliyev'in ağzını okşatçıya hareket kılalımız. Sanat yormasınız. Hemen biladım onu. Aha. Seni hiç kimse olmaydı benimdik. Vaslin kazar bu aşıklar ihtimal. Hain getir çekip yıklar ihtimal. Lekin sadat bulamaydı benimdik. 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 Seni hiç kimse olmaydı benimdik. Ulan ağacıyan var değil mi? Artık içi de kurasın. Canın gecan bulmaydı mı? Sinemem. Yalın gibi kilmeydi mi? Sinemem. İsmini kandırmaydı mı? Silemem, seni hiç kimse almaydı melindik. Sen gökteki kadar köylek kurupları. Bazı dolar okşaydı, bazı dolar okşamaydı bunlar. Bazı dolar bahadır, bazı dolar sardar. Kün külde gittinip kalgen sopari. Muhammed'nin könlüdeki delbari. Seni hiç kimse almaydı benimdik. Muhammed'nin gönlüdeki dilberi. Seni hiç kimse almaydı benimdik. Hürmetli otanlar, uyge eğer farzandıyla Sardor Mamadaliyev'le aşırasını yetip olsa kimle o kereşi bilesin? Şinsan bu arada. Kelin dostum. Badi kısmımızda benimce yakınla şovları ham keldi. Çünkü barcha yaxshi narsani boshlangani kabi uni yakuni ham bo'ladi. Bu yakun faqat bugungi bayram tadbirimiz badi qismiga yakun bo'ladi. Muhammad Ali. Kelin dostum. Soz so'ngini yana ustoz Muhammad Ali Shonqulovga beraman. Boshlarida ham o'zlari, so'nglarida ham o'zlari so'zlarda. Marhamat. Alloh sizlarga. Xo'p. Avvalo mana shu hozirgi 2 soatdan ziyod o'tgan tadbirga tayyorgarlik ko'rgan jamoa, ijodiy guruhga kattakon rahmat. Ustozlarimiz boshida turgan Bahodir aka, Shahzodaxon, Abu Bakr va boshqa ustozlarimiz hammasi. Sizlarga tashakkur, mana shu ijodiy guruh yaxshigina tayyorgarlik ko'rishgan, ularga bitta guldarasi hasil chiqdi. Profesyonellik tutmayın, dedi profesyonel derecede bulunuyoruz. Yani dersin başlangıcı yani 25 gün boyun bize şu çakısı fırsat içinde yani ki rahat ki boşu gelmek var. Biz ne cari yonga, biz ne cemaga koşulup singip gitken yüzü hemen gerekmez. Ben hazır, umumen söz bana tüketmek istiyorum ben. Yükseliş cemaası da 75'e yakın insan işteydi. Yani şu sözler kim kekin bize? Beni yanım geçti, sorup bana. Kirizim sözler. Akko günlü çoğu işkende kasık çantı. Rahmat.
Nargizaxon chiqib ketdi chiqing. Biz administratorimiz. Yana kim qolib ketdi? Ustozlarimiz hech kim chiqib ketmadimi? Albatta. Abu Bakr bizning qalbimizda doim. Qan kelyapti. Ey rahmat. Mana shu yigit tuni kun uxlamasdan oilaviy tayyorgarlik ko'rishdi. Bularga rahmat. Hech kim qolib ketmadi, bir qarab olamiz. Yaxshi. Hamisha yetdim. Ishkepsizlar. Ishkepsizlar. Va bizning qalbimizda mangi qoladigan Absamat akamda ruhiyati ham shu yerda. Hozir o'zi Turkiyada oilaviy. Alloh siylasin. Ya'ni Absamat akamiz ustozimizni mehnatlari juda ham katta. Inshaalloh keyingi tadbirlarimiz yonimizda bo'lishadi. Xullas ustozlar. Ta'lim sohasida hamma ham ishlayvermaydi. Bo'lib ham uzoq yillar bu soha qadr topmadi. Ya'ni eng kam oylik, eng kam e'tibor, eng ko'p bosim, ya'ni o'rtacha aytganda nagruzka mana shu ustozlarni yelkasida bo'ldi. Biz bu davrlarni ko'rdik, biz bu davrlarda yashadik, his qildik. Paxtaga ham o'qituvchi chiqdi, kreditni ham undirib o'qituvchi yurdi, daraxt ekishga o'qituvchi, oqlashga ham o'qituvchi, hokim kelsa ko'chalarni supuradigan ham o'qituvchi. Nimaki ishlar bo'lsa, nimaki xorlik bo'lsa, o'shandan kechib, alhamdulillah mana omon-omon zamonlar keldi. Prezidentimiz aytganday, oyliklar sekin-astalik bilan 1000 dollarga yetib, yuklamalar kamayib, o'qituvchilar ko'kragiga shamol tegadigan payt keldi. Mana shu bosqichda deyarli hammasini bosib o'tgan zamonamiz qahramonlari oldizda turibdi. Bularni otda chuqur ta'zimdamiz. Qarsaklar bo'lsin sizlarga, ustozlar. Boringizga shukr. Bu tursangiz ham mayli, lekin biz xursandmiz. Alloh siylasin. Har qanaqa mehr, har qanaqa e'tibor, har qanaqa hurmat bo'lsa, ustozlar sizlar oyoqlaringiz tagiga xudo bo'lsin. Borlaringizga shukr. Rahmat. Rahmat katta-jon. Xo'p. Ular oxir gap qo'ygan ekan qarsaklarini. Xo'p. Rahmat. Yana ozgina chalsak Guinness rekordlariga kiramiz. Rahmat. Ustoz bo'lish oson emas. Bizni endi hali tajribamiz juda ham kam. Men o'zim haqimda gapirayapman. Lekin biz tug'ilgan paytimizdan boshlab ustozlik bor. Yillar, 10 yillar, 20 yillar davomida mana shu sohada oqargan odamlar bor. Bo'ldi, ko'p ta'sirlanmaysiz, bolakay, chalmang. Ya'ni ustoz bo'lish oson emas. Bu yerda boshqa maktablarda yoki biror bir ta'lim muassasasida ishlaydigan ustozlar bormi? Bir o'rindan tursin yo qo'lim ko'tarsin. Mana shu ustozlarga ham alohida rahmat. Ya'ni bular bizni dardimizni yaxshi tushunib turibdiki, siz ham oilada balans qilishingiz kerak. İşte kerak. Har bitta bolaning taqdiri o'zi alohida bir dunyo. Kimdir yetim bo'ladi, kimdir kasal bo'ladi, kimdir ruhiy zaif bo'ladi, kimdir yaxshi o'zlashtirmaydi. Kimdir xullas kalam har xil dunyoda bola bo'ladigimizni siz 20 xil muomala qilishingiz kerak. Bir-biringizdan tanishishingiz kerak. Metindan asabiz bo'lish kerak. Mana shunday kuchli shaxsiyatlarga rahmat aytamiz. Ustozlar payg'ambar alayhisalomlarning merosxo'rlari bo'ladi. Mana shu ilmda yoyayotgan zamonamiz qahramonlari borlaringizga shukr. O'zi 1 oktyabr ustozlar murabbiylari kuni bu simvolistki deymiz, ramziy ma'noda, lekin 365 kun 24 soat bizni qalbimiz eng to'g'ridan joy olgan sizlar. Hurmatimiz cheksiz. Men birorta duoyimni esla olmaymanki, ota-onamni va ustozlarimni haqiga duo qilmagan bo'lsam. Har bitta duoyimda ustozlarimiz haqiga duo qilib o'tganlari bo'lsa rahmatiga olgin, Allohim qolganlariga ofiyatli umr ato qilgin, umrlariga xayr barakani ziyoda qilgin deb duo qilaman. Kim yonimda turgan bo'lsa, duoyimni eshitgan bo'lsa, doim oxirida aytadigan, undan keyin gapiradigan gapim borki, odob bilan xizmatlarini qilib duolarini olishimiz nasib et, rozi qilish nasib et deymiz. Mana shu ustozlar bizdan rozi bo'lingizlar. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz, yaxshi intizor borsiz. Men so'zim oxirida
Söz növbətini ikide insanı vermək üçün mən. Anıqra üçde insanı verəmən. Birincisi, mənə bugün fəqat sözlər haqqıda gəpirdik. Onlarla qısmən söz verişki növbət verdik. Həmməsi gə, əgər mikrofon versək, vaxtımız yetməydi. Şu layihəni başıdan xizmət qılıb yanımızda turgan məktəbimizin direktori Sabit Şerəkə, Baba Qulufka, Allahıda rəhmət. Bu kişiyə söz verəmən hazır. Ondan ki, Zilal apamız, bu kişi zavucumuz və HR-ımız bayağı Bahadır Akam, Mehmet Aliyev kesinler. Bu kişiyə söz verəmən. Güldürəz Xarsaklayız var sizdə, Sabit Şerəkə mənəsə. Salamu aleyküm. Hazırlıq sözlər, bizə ərdən o yəni çıxırken tamam gələn vaxt sözlərimiz. Allah sizdən razı olsun. İstəyən büyük insanın altında əlbəttə ata-anası və ondan keyin cümlələr öz sözlərdir. Hazır kimdə kim tamam gələn sözlərimiz, hər birlərinə əlbəttə olan öz sözləri var. Mən çox xoşlanmam şu cəmalda gələndən və şu cəmalda şirik çəkən və çıxmaqdan və mən gəlir, top qurulmuşdan bu həyatda umumən özgərişlik sağlaşı görgən iki insan var. Birincisi, maliyyə insi dərs verilgən bir sağlıq var. Mən əhlamanın yarın etdiyən sağlıq var. Bu həyatımda mən top qurulmuşu sağlaşı insanlarla sağlanadır. Hazır şu fırsatdan paylanan şəkçilə ərhəndə etib paylanan. İkinci sağlıq var, bu Muhammed Ali Şahkurmuş sağlığımız. Şu sağlıq səbəb, biz sizlərin ağzını hərsələyəmiz, millət işlə birləşdik və inşallah şu nümənin axı gecə alınlaşıq dinəsilsin və yəni ikinci bir sağlıq, üçüncü bir sağlıq vardır. Əbsəmət Qomiyyə, bu sağlıq vaxtından üçün öv yaşayanı duyurdunuz və inşallah bu sağlıqlarımız vəqtlərə razıqəyəm. Bu sağlıqların vəqtlərinin zəmqlərini və qovamlarına alır. Yerimizdə cəhbəyən təbəbimizin cəhbəqlərinin cəhbəşini sürəyimiz. Qətərəmən sözləyənləri, biz inşallah yüksək şəhətlərdə verilətən qalələrimiz Allah-qalı rüyabını kürşəkdir və Allah-qalı nəsibsin ki, şu rüyabını səki kürşəkdir. Bəqətlərə gələmən, ilgələm üçün yaxşı gələb sözləyəm. Yənəqəbər, əsəlamu aleykum, hürmətli yoldanına əsqaldı. Barçəniz bir təşəkkür. Şu dərdəqdə 2-3 saat umurunuzla bir keçək yapımınızda. İçişən Hüseyin qədər qədər sönüş məqəsdir. Bizim nəqələrimiz bir yaxşı insan qədərləri üçün onların yaqlarına bu düşündə insanlar bir qədərləşir. Yəni, ustalar. Ustalar yəməz, okuyacaqdan Allah qanardan bizgə şuna çıraylı, güzel okulçular verildi ki onların hukukları ham, uzları ham güzel. Onların içki dünyası ham, taşkı dünyası ham, yüzüne namoyon. Sizlere ham rahmat otorlar, bu düşünle pazarlarını bizlere alıp gelip, takviye borasında birleşiş, yanlışış, nasip kılıyor için. Rahmat yanımda var. Sağolun, kutlap yanı kovalar. Şu iki yaşı kez boşuna nereye koyulardı? Yardık oldu onlar sürerdik ki, boşuna nasıl sallardık ki? O zaman fikirlerden bir de şey bilmem, ifade etmiyorsan, benim karşımasın sen. Kadın ölen adı, yeni demeyim de ki, ağız mektabının boşar bir kaşan, Navai'yi yüzge ustazdır bırak, kimdir okutken ki Navai'yi ham? Şunday büyük zatya harf oryatken kim? Adli muallimdir, adli muallim. Yoxdan beruniylar binolar qilgan, mashhadli mashhuru dunyolar qilgan, Husaynni ibn Sinolar qilgan, Abdullohning tili burrolar qilgan, iloh o'ynatganday so'z o'ynatgan kim? Oddiy muallimda, oddiy muallim. Tuproqdek xokisor, bezolti jonlar, ammo qanoatda tog'dek ulug'vor, hatto Timurdayin sohib qironlar, Pirim deb etagim o'pgan zotlar bor. Qaysar Jahongirga yo'l ko'rsatgan kim? Oddiy muallimda, oddiy muallim. Lekin bu hayotning sanchiqlaridan, yiqilsa ko'targan qo'ltiqlaridan, otadek ezilgan g'ussaga botsa, boladek quvongan yutuqlaridan,
uyquda shoirdan o'ylab yotgan kim? Oddiy muallimda, oddiy muallim. Yuzga kiraman men, xudo xohlasa. Yuz yildan so'ng bir mo'min o'rtog'im ko'zim yopib jahon bog'lasa. So'nggi safar sari otlangan chog'im. Faqat bir kimsadan qoladi qarzim. O'sha muallimdan, o'sha muallim. Tugadi. Ustozlar hammaga rahmat. Alloh silasin. To'xtang, men shuni so'ng qolib ketdim. Kishiga so'z bermasam bo'lmaydi bugun. Shunday o'tib ketishim kutyapsiz-da siz hozir, mana. Gapirmasangiz bo'lmaydi. Qolinglar, olib siz gapiringiz. Assalomu alaykum, ustozlar, ota-onalar, buvi-buvilar. Shunga yig'ilganimizga Allohimga hamd sanolar bo'lsin. Hammamiz o'qituvchilar bayrami uchun shunga yig'ildik. Hammamiz bolalarimizga, nevaralarimizga ustozlik qilib yuraylik. Allohim Muhammadalini bizga uchrashtirganiga Allohimga yana hamd sanolar bo'lsin. Muhammadalini bunga kelib maktabda ish boshlaganlarida oldin buncha bilmasdim, kelganlaringizni bildim. Allohim suygan bandi ekanlar, shunday insonlar bilan ish boshladilar. Har doim mana shunaqa insofli, to'g'ri, aqlli, xushli bolalarni tarbiyalayotganlar uchun ustozlar, ota-onalar hammasi minnatdor, ularga katta rahmat. Hammamiz qatorimizdan xato bo'lmaydi, o'zimizdan ko'payib shuddada maktabda ishlab yuraylik. Bolalarimizdan ham ko'p ziyoda bo'lsin, ilmli, bilimli bo'lsin. Hatto men o'zim shu maktab boshlanganda navarali bo'ldim. Allohning Muhammadaliga o'xshagan Muhammad Ali deb ism qo'ydim. Muhammad Ali ko'paytdi. Muhammad Ali farzandlari ham o'zidan a'lo ziyoda bo'lsin. Hammamiz bir-birimizni yaxshi kunimizni ko'rib ko'p oy, ko'p yil o'ylab ko'rib yuraylik. Rohim hammamiz tanimiz sog' bo'lsin, birgalikda ko'rib yuraylik. Rahmat hammangizga. Mikrofon mendan ham o'tib, ajoyib ustozimiz Oliy toifali ustoz Nargiz opa Kudenovaga beriladi. Marhamat. Assalomu alaykum, mana shu ustozlarimiz. Barchamizga mana shu kun muborak bo'lsin. Mana shu maktab jamoasiga qo'shilgan tarixni ozgina bo'lishmoqchi edim. E'lon kelganda kanallarda boya bitta ustozimiz aytdilar, ikkilandim juda. Men umuman ikkilanganim yo'q, chunki bilardim Muhammad Ali Shonqulovning maqsadini anglab yetganim uchun umuman ikkilanmasdan 22 yil bir joyda ishlagan maktabimdan voz kechib desam ham bo'ladi. Mana shu maktabdan ham maktabdagi xizmatim ham ko'zimga ko'rinmasdan so'rovnomaga rezyume to'ldirib yubordim va Allohning fazli bilan mana shu jamoaga qo'shilib qoldim. Qisqasi ajab emas, mana shu buyuk maqsadda hissamiz qo'shilib qolsa, buyuk maqsadga yetishimizda hissamiz qo'shilib qolsa degan maqsadda mana shu jamoaga keldim. Mana shu jamoada inshaalloh barchamiz birgalikda faoliyat yuritib, bir-birimizni qo'llab-quvvatlab Oylaganingizdan ham ko'proq natijalarga erishamiz deb o'ylayman. Barchangizga rahmat. Davdurustdan so'z berib qolishdi, tayyorlanmagan edim. Rahmat hammangizga. Salomat bo'lsin. Xo'p. Mana oxirgi so'z navbati. Va bu yigitdan keyin sekin tugatamiz. Ya'ni ustozlarimiz hali inshaalloh fikrlar bildirishadi. Biz uni onlayn yetkazamiz, xudo xolisi uzatib qarab. Bizni maktabimizda ushlab turgan ustunlar bor. Bizni maktabimizda ushlab turgan ustunlar bular koordinatorlar bo'ladi. Mana shu koordinatorlarimiz boriga shukr. Hatto kez kelganda ustozlardan ham ko'p mehnat qilishadi. Sahar kelib, 7:30 dan kelib bolalarni kutib olib, ularni ovqatlantirib, darsxonaga kirgizib, undan keyin biror bir korxona bo'lsa doim xola-xola so'rab,
3 mahal ovqatini berishi, bundan keyin kuzatib, taksiga o'tkazib uyigacha jo'natib qo'yib, undan keyin ham sizdan hol-ahvol so'rab turadigan, shanba yakshanba kuni ham tinmay xizmat qiladigan koordinatorlarimizga bitta qarsak chalib beradi. Rahmat. Mana shu koordinatorlarimizni orasida o'zini odob bilan, xulqi bilan, ilmi bilan ajralib turadigan va mana shu bugungi tadbirimizni tashkiliy ishlarida bosh qosh bo'lgan bosh koordinatorimiz yosh bo'lishiga qaramasdan juda ham bir umidli, yaxshi inson Abu Bakr shogirdimizga, ustozimizga so'z beraman. Rahmat. Assalomu alaykum barchaga. Ha, rahmat. Bir minut. Qolganlarki hayotini Toshkentda boshlagan, shu yerda davom ettiryapti yoki ko'chib kelgan, lekin mana shu yigit oilaviy Angrendagi ishlarini tashab Toshkentga qatnab ishlab boshladi va nihoyat alhamdulillah yaxshi joylarga o'rnashib, hozir men aytmoqchi bo'lganim, yaxshigina risk qilib tayyor ishni tashlab kelgan inson, ya'ni yuksalish uchun yaxshigina narsalardan, yaqinlaridan kerak bo'lsa vaqtinchalik uzoqda ishlayapti. Bu inson men uchun juda ham qadrli va hamma insonlar kabi do'stlarimiz kabi. Abu Bakr, so'z sizga. Rahmat ustoz. Assalomu alaykum barchaga, aziz ota-onalar, o'quvchilar. Kelayotgan bayramni yana bir bor ustozlarimizni bayramlaridan tabriklab qolaman. Koordinatorlarimiz bugungi kunda biz barcha sinflar bilan birgalikda ishlayapmiz. Alohida rahmat aytaman har bir boshlang'ich koordinatorlarimizga, yuqori sinfdagi koordinatorlarimizga. Albatta, farzandimizni yanada ilmli, yanada tarbiyali, kelajakka, millatga, ummatga bir foydasi tegadigan qilib tarbiyalashda ota-onani va ustozni o'rni beqiyosdir. Hurmatli ota-onalar, sizlar bilan hali ko'p bu tadbirlarda, davomli bayramlarda yuz ko'rishamiz. Inshaalloh va mana shu davomli tadbirlarimizni, farzandlarimizni yanada yuksalishi uchun birgalikda hamjihat bo'lib ustozlar bilan yanada ham yaxshi kayfiyatda farzandlarimiz kelajakda O'zbekistonning bayrog'ini yuksak cho'qqilarga ixtirochilik ta'lim sohasida juda ham katta hissalarni qo'shadi degan umiddamiz. Yana bir bor tomoshabinlarimizga va sahnada turgan barcha ustozlarimizga bayram muborakbod deb qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Mikrofon menga uzatvoras. Va oxirida, so'zimizning oxirida, oxirining ham oxirida. Shatring rais. Xo'p bo'ladi. Tas. Pastga tushib olaman men. O'rtada ko'prik bo'lib turaman. Xo'p, bizda bir ajoyib an'anamiz bor. Ya'ni biror bir tadbir so'ngida men chiroyli gapiramanda, marhamat degan paytim hamma yuksalish deb baqiradi, orqada shu bola uyu deydi, keyin qasa chalib yuboramiz. Va bu zo'r emotsiya, ya'ni bizda tadbirlarda ham, tashkilotchilikda ham va nutqda ham oktava deydi, eng baland avjida to'xtating, avjida yakunlang deb o'rgatishganda. O'shaning uchun buyog'i emotsional intellekt narsasi. Xo'p, ustozlar, sizlardan boshlaymiz. Ya'ni birdaniga hamma marhamat deganda yuksalishimiz. O'xshamay qolsa qarang lekin. Uyu, esa chiqmasdan bora. Keyin qarsak jonli bo'lsin. Assalomu alaykum barchaga. 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni munosabati bilan yuksalish maktabida ustozlarimiz uchun bir ajoyib tadbir bo'ldi. Marhamat. Ustozlar, sizlarga fayzi barakasini ziyoda qilsin. Baxtimizga sog' salomat bo'lingizlar. Farzandlaringiz va shogirdlaringiz kamolini ko'ringizlar. Rahmat. Choy ichganda bitta qarsak. Rahmat. Yuksalish. Yuksalish, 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 yuksalish. Hammaga rahmat, salomat bo'lsin. Xo'p. Ustozlar, rahmat sizlarga kattakon. Endi hamma uyiga, tepatoyiga, biz o'g'illar jumaga. Inshaalloh dushanbadan yana ajoyib hayotimiz boshlanadi. Ustoz, sizga rahmat. Ha, tanqis qildim.